assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar fikrat tahlil dasturining navbatdagi soni efirda studiyada doimiy ekspertimiz fikrat tahlilchisi tarixchi ixtiyor esonov assalomu alaykum vaalaykum assalomka xush kelibsiz demak bugun biz markaziy osiyoning milliy chegaralanishi haqida suhbat qilishni reja qilganmiz demak bu o'sha o'zbekiston sssr qozog'iston qirg'iziston tojikiston turkmaniston sssrlar haqida suhbat qilamiz qoraqalpog'iston bor demak bu o'sha yigirmanchi yillar o'tgan asrning yigirmanchi yillarining boshida mana shunday qarorga kelindi yani endi bunday qarorga kelishdan oldin o'zi umuman sssrni o'zi paydo bo'ldi avval demak bu o'sha şey yigirma bir yigirma ikkinchi yillaryigirma ik demak sssr paydo bo'ldi uni tashkil etishda lekin biz ishtirok etmaganmiz ya'ni baribir bo'lgan bizdan qatnashgan bo' ya'ni man aytmoqchiman bizni respublika yo'q edi shundaymyi buxoro buxoro xalq jumhuriyati va xorazm xalq sho'rolari jumhuriyati bo'lgan vakillaribol vakillari bo'lgan demak sobiq ittifoq tashkil topdi undan keyin markaziy osiyoda milliy chegaralanish o'tkazildi demak ixtiyor aka so'z sizga sobiq ittifoqning tashkil etilishi assalomu alaykum xo'sh sssr ya'ni o'sha yigirmanchi asrda dunyodagi eng bir gigant mamlakat super derjava qanday tashkil topdi o'zi bu davlat sssr bir ming to'qqiz yuz yigirma ikkinchi yili o'ttizinchi dekabr kuni ya'ni yangi yilga kirish arafasida yigirma uchinchi yilga moskvadagi hozirgi bolshoy teatr bor hamma biladi ana shu bolshoy teatr zalida o'sha paytdagi bolsheviklar partiyasi vkbb ning e, sardorlari sovet sotsialistik respublikalar ittifoqi tuzilganligini tantanali ravishda e, butun dunyoga e'lon qildilar albatta bu sobiq rossiya imperiyasining hududlaridagi bolsheviklar g'alaba qilgan hududlar ittifoqi edi rossiya imperiyasi kattaroq bo'lgan hammani xabari bor end yani finlyandiya bor edi polsha bor edi o'sha e, sobiq rossiya imperiyasi hududiy jihatdan biroz e, kattaroq edi albatta albatta kattaroq edi chunki birinchi jahon urushi arafasi va birinchi jahon urushi davridan keyin bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yildagi fevral va oktyabr inqiloblaridan so'ng imperiya biroz parchalanish nimasiga yuz tutdi rossiyaday ulkan bahaybat imperiya parchalanishni boshladi finlyandiya buyuk knyazligi o'sha alohida mustaqillik ıı, talab qilib chiqib ketdi polsha qirolligi bor edi u ham rossiya imperiyasi tarkibida edi polsha mustaqillikka chiqdi undan tashqari e, bessarabiya hozirgi moldaviya hududlari ruminiya tarkibiga e, o'tib ketdi o'sha paytda buni hozir keyin ko'rib o'tamiz shuningdek e, g'ayratxo'ja <coughs> yaponlar shahalinni bosib oldi yaponlar intervensiya qilib o'sha şey, rossiya imperiyasi parchalanishi natijasida ya'ni revolyutsiya bo'lgandan keyin u o'zidan e, o'zi ular ittifoqchilikka e, ittifoqchi bo'lmay qoldilar bular ittifoqchi ediku yaponiya bilan bixtiyor <grik> aka bu o'sha siz rus yapon urushi vaqtidagini aytmayapsiz u yarmini olganda esingizda bo'lsa shuni aytaman ya'ni shimoliy va janubiy saxalinga ajrab qolgan edi endi to'liq olib qo'ya qoldi ya'ni demak revolyutsiyadan keyin yapon intervensiyasi sahalinni to'liq egallab oldi hatto vladivostokni <görün> bosib <Bowser> olishdi <rule Share> <görün> yaponlar yaponlar u yerda vladivostokda amerika yaponiya hammasi bular intervensiya qildi juda ko'p joylarni yani mana hmm. oq ok dengizga kelishdi kamchatkaga ke, va boshqa joylarga lekin bolsheviklar baribir yashovshan bo'lib chiqishdi ular baribir yangi kuch edidi bular hayra hmm. buni tan olish kerak yangilik baribir eskilikdan baribir ustun keladi har doim u qanday reaksion bo'ladimi boshqa bo'ladimi yangilik bu baribir yangilikda o'sha davrda mana grajdanlar urushi bo'ldi yigirma ikkinchi yil endi grajdanlar urushi tugagan ozgina o'tgandi tugaganiga ya'ni fuqarolar urushi rossiyadagi e, va rossiya imperiyasi sobiq rossiya imperiyasi turli xil mayda davlatchalarga ham bo'linib ketdi juda ko'plab masalan e, xabarlaring bor odessa e, donetsk e, krivorok kuban chernomorsk kabi respublikalar paydo bo'ldi turkiston muxtariyoti paydo bo'ldi bu yoqda kavkazda turli xil mustaqil davlatlar paydo e, bo'ldi hatto boshqirdiston ham alohida mustaqillik talab qildi o'sha paytda mustaqillik mustaqil davlat sifatida biroz yashadi ham bu mamlakatlar boya aytib o'tdim baribir bolsheviklar mamlakatni katta qismini o'z qo'llarida ushlab qoldilar g'ayratxo'ja bolsheviklar nima uchun g'alaba qozondi deb ko'p savollar berishadida tabiiy ularni g'alaba qozonishi chunki asosiy resurslar ularni qo'lida qoldiku moskva peterburg rossiya imperiyasining eng rivojlangan hududlari butun texnika qurol yaroq omborlar o'sha tula boshqa kaluga yirik shaharlar undan tashqari juda ko'p mutaxassislar ham bolsheviklarni qabul qildida kommunistlar nimasiga o'tdida ular natijada albatta ular g'alaba qozonishi aniq edi mana ko'pincha aytishadi agar turkiston birlashganda bolsheviklar bizni yengilardi deyishadi menimcha yo'q hayrat baribir baribir ular yengardi to'g'ri qarshilik ko'rsatish mumkin edi anchagacha ammo menimcha ular yengardi chunki potensial katta edida ularda o'sha ofitserlik sostavlari va boshqa boshqa xullas nima bo'lsa ham bir ming to'qqiz yuz yigirma ikkinchi yilga kelib bolsheviklar rossiya imperiyasini katta hududlarini o'z nazoratlariga ola oldilar bu fakt bir ming to'qqiz yuz yigirma ikkinchi yilning oxirida bolsheviklar qo'l ostida rasman to'rtta davlat bor edi hayrat 'ayrat' to'rtta davlat hammasi bolsheviklar de bu hali sssr emas rossiya ya'ni bolsheviklar qo'l ha. ostida mana aytdikku revolyutsiya bo'ldi rossiya butunlay parokanda bo'lib ketdi unisi u yoqda bunisi bu yoqda o'nlab davlatlar tuzildi lekin bolsheviklar grajdanlar urushida yengdida ularni yig'ishni boshladi ya'ni qaytadan ular g'oya bera g'oya bera oldi ular juda zo'r g'oya ber mana shunday katta hududdagi aholini ishontira oldida ishontir chunki xalqqa yer xalqqa yer suv ishchilarga hokimiyat ixtiyor aka hozir ham bu g'oya bilan bemalol har qanday nima ko'tarish mumkin judayam xavflida e, xalqning haddan tashqari ezilishi shunaqa nuqtaga yetib kelar yetib kelsa agar xudo saqlasin istalgan yomon narsaga ham ergashib ketaverarekan albatta o'z vaqtida kerak bo'lsa fashizmga ham ergashib ketilgan yoki mana qizil qizillardeyiz bolshevira axir qanday qilib bunday g'oyalarga ishonish mumkin mana masalan hozirgi zamonda xudo saqlasin agar mana shunday kommunizm qilamiz yerlarni hammaga qilib beramiz desa qiyin chunki bilasiz mulk masalasi lekin u vaqtda demak shu darajaga olib borilganki kim bo'lsa ham farqi yo'q bizga yer, ver, yer, yer ber suv ber yer ber bo'ldi bizga nom ber tomon a va nimaga erishdiva erishi <coughs> to'ppa to'g'ri e, umuman olganda hozirgi g'arbni yaxshi yashashi ham o'sha aslida revolyutsiyalarni baribir ta'siri bo'ldi g'ayrat o'sha hmm. e, maxsus ko'rsatuvimizda aytdimku xruhov xruhev hmm. shvetsiyaga borib kelib sovet ittifoqiga kelib u bekorga aytmagan ekan g'arb e, bizdan qo'rqqani uchun o'zini mehnatkashlariga yaxshi hayot yaratib berdi perepug tushunyapsizmi ular bizga o'tib ketmasin mana shu bolshevizm degan ma'noda o'zlarini mehnatkashlariga ular yaxshi hayot yaratib berdi endi g'arb revolyutsiya qilmaydi chunki ishchi va dehqonlarga yaxshi hayot yaratib bersang hech qanaqangi inqilob balo batir hmm. kerak emas ularni hech qanaqa g'oya bilan ham aldolmaysan agar xalq qiynalaversa u oxir oqibati yaxshi bo'lmaydi xalqqa shuning uchun berish kerak moddiy boyliklardan bo'lishish kerak xalqqa xalqni ta'minlab qo'yish kerak nafaqasini ko'tarish kerak oziq ovqatini yaxshilab berishing kerak bunaqada agar xalq xalq krizisga kirib ketaversa inqirozga u xalq albatta xohlagan sotqinlikka ham boradi xalqni vakillari keyin bejizga yangramayaptiku str tiklansin bala battar u o'zidan o'zi kelib chiqmayaptida bu narsalar buni tan olish kerak shuning uchun xalqni manfaatdorligini nimasini ko'tarib boraverish kerak albatta g'oyaiy g'oyaviy tarafdan ham uni sal asrash kerak turli xil g'oyalarga kirib ketmasin o'sha bolsheviklarga bergan g'oyalarga o'xshagan e, to'rtta davlat bor edi bu rossiya federativ ya'ni rsfsr o'sha rossiya federativ sovet sotsialistik respublikasi zakavkaziya federativ sovet sotsialistik respublikasi qarang ikkita bo'ldimi e, ukraina bu ham sovet sotsialistik hali e, respublika emas ukraina hududi va belarussiya to'rtta -da davlat ko'ryapsizmi turkiston e, nima uchun turkiston yo'q edi deyapsiz turkiston to'g'ridan to'g'ri toğrud rsfsr tarkibida xorazm bilan buxoro xorazm va buxoro to'g'ri ularni ham hisoblaymiz mayli oltita ekan hmm. xorazm <coughs> to'g'ri ularni o'sha paytda qandaydir hisob kitobga ham kiritishmagan ixtiyor aka xorazm bilan buxoro <coughs> rossiya imperiyasi tarkibida emasdi e masdi, vasal, yani, şimdi, emasdi to'g'ri ular vassal ya'ni tobe edi lekin lekin huquqiy jihatdan uning tarkibida emas edi shunday bekorga deylik keyin uni to'liq yo'q qilib tashlashmadi yana ta nimadir -ta. ta talab qilib qolmasin axir ular rossiyaga bo'ysungani bilan lekin ular alohida xonlik edi xonlik mm -hmm. amirlik boshqalar deyar boshqalar esa to'g'ridan to'g'ri bo'ysungan rossiya hmm. imperiyasiga mana aynan ko'rsatib qo'yibdi mana rossiya to'liq mana ukraina belarusiya mana kavkaz kavkaz orti kavkaz orti to'g'ri aytdingiz mana xiva bilan buxoro alohida bular alohida ammo nima bo'lgan taqdirda ham hammasi bolsheviklarni qo'lida hatto xiva va buxoro ham endi tabiiy baribir o'sha oşa... e yigirmanchi yillarda buxoroni qonga botirib oldi qonga botirib oldi to'ppa to'g'ri frunze uh, sssrning poydevori bu yangi poydevor emas ayrtx' buni to'g'ri tushunish kerak ko'pchilik o'ylaydi ssr o'zini fundamentiga ega yangi davlat bu unikal emasmi yo'q bu davlat rossiya imperiyasining davomi <laughs> bu aslida yangilangan neo rossiya imperiyasi ko'pchilik adashtiradi nomi o'zgardi xolos o'sha rossiya <laughs> imperiyasi qoldi bunday o'ylab bu qaraganda e, barcha respublika ülkeler, kirişi, va avtonom o'lkalar rsfsr tarkibida avtonom respublikalar sifatida kirishi va poytaxt moskva davlat tili rus tili bo'lishi talab qilinadi dastlab tasavvur qiling bunaqa talab bor edi bolsheviklarda o'sha rossiya imperiyasini to'liq boshqatdan saqlab hech yangilik kiritmabdiha hech qanaqa yangilik yo'qda bunday o'ylab qaraganda xullas buni kim nima qildi bilasizmi bu rejada stalinda bor edi reja stalinning rejasiga ko'ra aynan qarang stalin o'sha paytda aynan milliy siyosat bo'yicha partiya sardori edi aynan stalinni butun millatlar bilan ishlash qo'mitasining bu komissar raisi edi stalin ammo stalinda shunaqa reja bor o'sha rossiya imperiyasiga o'xshatib birontasiga bir alohida bunaqangi katta avtonomiya berish kerak emas hammasi rossiya imperiyasini tarkibida sifatida qoladi va bu yangi o'sha bolsheviklar yangi formatdagi davlatni paydo qilmoqchi edi stalinni fikri stalinga e qolsa umuman mana shu o'n beshta respublika bo'lmasdi g'ayrat g'ayratx' stalinga qosi bitta ham respublika kerak emas hammasi rossiya o'sha bitta monolit sotsialistik rossiya uh, imperiyasiga o'xshagan rossiya bolsheviklar respublikasiga o'xshaydi demak bunday respublikalarga bo'lish va ularni oranabalashar... bias niyati stalinda yo'q ha end diktatorda diktator diktatorga kerak emas diktatorga nimaga kerak buni respublikalarga bo'lib bo'libbirli shartli uh, federatsiyani tashkil qilish albatta zarurun unga bitta qilib qo'ya qolsa yaxshi emasmi qaytanga moskvadan turib boshqaraveradi albatta ammo leninning fikri boshqacha bo'lib chiqdi lenin boshqacha fikrda ekan lenin hali tirik to'g'ri stalin mm hokimiyatni -hmm. katta qismini sekin sekin qo'lga olishni boshladi ammo lenin dohiy hali u tiriku u o'lmagan mm -hmm. leninning fikri stalinnikidan mutlaqo farq qilib ittifoqchi respublikalarni rsfsr tarkibiga emas aksincha oson masshtablashtiriladigan yagona federativ davlatga birlashtirish rejasini beradi lenin hozirgi mana keyingi sssr ko'rinishidagi rejani lenin beradi stalin emas bir tarafdan lenindan minnatdor ham bo'lishimiz kerak ekan sal qolsa sal qolsa agar stalinga qo'yib bersa o'sha imperiya davom etardi butun imperiya hozir hech qanaqa mustaqillikko hurmatli muxlislar stalindan lenindan minnatdorlik deganda hali ikkita yomondan bitta yaxshirog'i to'g'ri lenin lenin u juda yomon lekin mana shu masalani lenin baribir biz uchun bizni bizni foydamizga boshqa respublikalar xato qilgan xato to'ppa to'g'ri x juda yaxshi xatosi bo'lgan ni chunki bir narsani hisobga olib ketish kerak bu o'sha lenin deganlari axir butun sharq xalqlariga ozodlik beramaz deb aldab baribir qo'shib oldiku yanalekin qacha qoshib o gap o'shanda ham hozir aytib o'tibman nima uchun lenin bu fikrga kelyapti gap bu yerda leninni yaxshiligi olijanobligida emas bu yerda boshqa masala bor boshqa masala bor leninning taklifiga ko'ra yangi mamlakatning nomi qarang qanaqa nom bermoqchi bo'lgan ekan lenin sovet sotsialistik yevropa va osiyo respublikalari ittifoqi. Oh, <gülüyor> <gülüyor> yer shari nom qolibdida faqat <laughs> sovet sotsialistik yevropa va osiyoi davlatlar ittifoqi ajoyib Uh, o'sha davrda stalinning ham u uh, darajada qudratli bo'lmaganligi baribir hali stalin to'liq hokimiyatni qo'lga olmaganligi va leninning partiyadagi nufuzi juda baland bo'lganligi uchun lenin taklif qilgan variant o'tdi agar lenin o'sha paytda agar yigirma to'rtinchi yildan keyin tuzilgandamidi bu davlat yo'q <coughs> o'sha <coughs> ah, yigirma ikkidan keyin ham lenin o'zi yigirma ikkidan keyin deyarli ha to'g'ri lekin qarang baribir lenin o'sha yerda iroda ko'rsatgan ekanda katta iroda ko'rsatgan ekan aynan vladimiri lenin bemalol sovet davlatining e, leninni sovet davlatining haqiqiy otasi desa bo'ladi sssrni sssr demak o'sha vaqtda lenin bobomiz degan qo'shiqlar bekorga bekorga emas sssrning deyuri rahbari ya'ni defakt emas deyuri rahbari umuman olganda butun ittifoq oqsoqoli mixail kalinin bo'lgan o'zi <laughs> mana shular haqida ham alohida ko'rsu o'qilishi kerak ixtiyor <laughs> aka chunki bu bilasizmi nimaga o'xshaydi amir temur davrlarida soxta xonlar bo'lganku shunday ya'ni xonni qo'yishgan kigizga o'tir'izib kigizga o'tqizib ni ko'tarishgan lekin bu yoqda ishni qilishgan kalinin rasman davlat rahbari haligi bir film bor ko'rgan bo'lsangiz kapitan grandni bolalari afrikaga borishadiyu qarasa haligi habila sardor kelyaptida bu yangi imperator deydi eskisi qani desa sal tixirlik qilguvdi uni kechqurun o'ldirib shunday agar quloq solmasa ketdi boshqa imperator qo'l qo'yiladi degan gapda butun ittifoq oqsoqoli mixail kalinin bo'lgan u qarang bir ming to'qqiz yuz qirq oltinchi yilgacha rasman sssrning rasmiy rahbari bo'lgan rasmiy rahbar bo'lgan stalin emas kalinin aslida kalinin rahbar bo'lgan bunday de facto ammo de facto stalin stalin boshqargan rasman dastlabki to'rttala respublikalar ya'ni ittifoqqa qarang agar bularga lenin bularni aldamaganda bular sssrga birlashmas edi mana nima uchun ssr chunki milliy ozodlik harakatlari baribir baland edi ya'ni stalinni ta o'tmasdi chunki stalin, no... Stali stalin e, baribir lenin barbir katta ong egasida yani u juda kallasi ishlaydi ya'ni ularga hozir ramziy bo'lsa ham berishimiz kerak bermasa ertaga chiqib ketishi chiqib ketadi ular aniq chiqib ketadi yoki quloq solmaydi oddiy misol bu ishni qilganlar bor edi finlandiya albatta boltiq bo'yi polsha finlandiya polsha boltiq bo'yi to'ppa to'g'ri masalan o'sha latviyaliklar axir revolyutsiyada eng katta haligi bir qahramonlik ko'rsatganlar emasmi masalan latviyalik snayper <coughs> kim edi <adı>? nima <coughs> deydi o'sha saroyni otishda ishtirok etgan lenin yonida turgan <coughs> latishlar bo'lgan o'qchilar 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 latish latisha lekin mana shu xizmatlari uchun ham oxiri mustaqillikni olib bular aytadiku ruxsat borida tez chiqib eshikni yopib qo'yish kerak ekand ixtiyor aka to'ppa to'g'ri shunday qilish kerak foydalanish kerak vaziyatdan ixtiyor aka sizni bo'laman vaziyatdan foydalanish kerak mana shu joyda bir narsani eslab o'tmasak bo'lmaydi hurmatli muxlislar haqiqatdan har bir narsani biz qadriga yetishimiz kerak va e'tirof qilinadigan joyni e'tirof qilish shart bu dars bo'ladi barchamizga ya'ni o'zimizga dars bo'ladi bu mana siz ixtiyor aka vaqtida degan so'zni ishlatdingiz juda ham muhim gap to'qson birinchi yil o'zbekiston mustaqilligiga erishgandan keyin maksimal darajada juda tez harakat qildi o'zbekiston hududidagi barcha qurolli kuchlarni o'zbekiston yurisdiksiyasiga o'tqazishga demak o'sha vaqtda turkiston harbiy okrugi aynan toshkentda joylashgandi bugun hamma biladigan demak buyuk ipak yo'li metro bekatidan boyagi qibray qibray yo'liga qibray dema qibray qibray ham desa bo'ladi u yog'i ham qibray bu yog'i ham qibray o'zi mirzo ulug'bek haykali turgan akademi nima akademik гоrоdok deymi akademik shaharcha ana o'sha tarafga ketaverishdi o'ng tarafda turkov bo'lgan bugun muzey bor u yerda mana shu turkiston harbiy okrugini darhol o'zbekiston yurisdiksiyasiga o'tkazilgan va bir ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yilda o'zbekiston hududidagi barcha qurolli kuchlar o'zbekistonniki hisoblangan hop nima bo'lardi deyish mumkin nima bo'lar yomon bo'lardi agar bunday qilinmaganda shunday vaziyat bo'ldimi bo'ldi moldovada moldovada dnestr bo'yidagi sssr harbiy tuzilmalari moldovaga o'tkazilmadi mana hozirgacha haligacha muammo mana Hali. o'sha moldovaga o'tkazilmagan ya'ni moldova yurisdiksiyasiga o'tkazilmaganligi uchun ular sssrniki bo'lib qoldi oxir <coughs> oqibat oh, sssrning merosxo'ri sifatida maydonga chiqqan <coughs> rossiyaniki bo'lib qoldi biz nimani <coughs> ko'ryapmiz biz bugun moldovadagi dnestr bo'yi muammosini ko'ryapmiz shunday <coughs> mana shu vaqtida degan masala ya'ni bizni albatta bizni o'sha vaqtda qurolli kuchlarimizni darhol o'zbekiston yurisditsiasiga o'tkazilishi va albatta islom daivich karimov bu juda katta foyda bergan bu juda katta foyda bergan va juda katta qo'lga kiritish ham bo'lgan chunki albatta judayam ko'p bekorga otni qamchilama demaydiku albatta bejizemas vaqti vaqti degan masala bu judaham muhim juda leninning taklifi bilan qarang o'sha paytda katta bahs va munozaralar ketyaptida 'ayrat xo'ja moskvada ya'ni boyagi to'rttala davlat o'sha zakavkaziya rossiya sfsr ukraina belarus menimcha bu yerdachi zakavkaz ham kam ishtirok etganmi deymanda ixtiyor aka chunki nuqul mana shu belorussiya <coughs> ukraina rossiya <RASF, coughs> biz deydiku haligi sssrni paydo bo'lishiga biz sababchimiz deb o'zi belovesh belovesh pushas o'sha ha. yerda ham axir shular aynan shular edi shular to'g'ri shunda leninning taklifi bilan shunday taklif berdi xohlagan paytda bu ittifoqdan chiqib ketish huquqiga ega bo'lasizlar yolg'onchi mana nima uchun ular birdan jonlanib keyin qo'shilishga ovoz berdilar ko'rdingizmi xohlagan paytda chiqib ketishlaring mumkin aldandida ular e ya demak yaxshi ekan xohlagan payt chiqib ketamiz ekan bu aldandi bu punkt bor edi sssr konstitutsiyasida ammo de... de defakto bu bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yilni oxirigi e, boshigacha bu masala jiddiy ravishda ko'tarilmadiku biron marta ko'tarmasdi ham ko'tarmasham ko'tara kotar oladi uni kim ko'tarsa qa ketadi o'ttiz sakkizinchi yil hamma aqllar ketdiku deyapti qani ko'tarib ko'rchi qani ko'tarib ko'r bundan keyin ketasan to'qsoninchi yilgacha o'ttizni gapirmay qo'yavering undan keyin sakoninchi yilda <tik> paxta bosh, ishi boshlandi paxta ishi butu boshli xalqni ustiga nima kuylarni soldi bular aynan aynan shunday biroq dohiy leninning vafotidan so'ng hokimiyatni va partiyadagi rahbarlik roli to'liq vissarion stalinni qo'liga o'tdi ixtiyor aka shu joyda kulib aytadiyu nahotki haligi kutilmaganda kutilmaganda tasodifan stalin <laughs> tasodifan stalin ta stalin, stalin rahbar bo'ldi va stalinning tashabbusi bilan ko'rdingizmi stalinga alam qilgandi o'sha o'zini nimasi o'tmaganligi o'zini rejasi bo'lma o'sha paytda bo'lmay qolganligi stalin juda kek saqlaydigan o'ch oladigan odam ediku o'sha tugib qo'yganda yurakka mana senga dedda bir ming to'qqiz yuz yigirma to'rt yigirma to'qqizinchi yillar boshqa respublikalarni tashkil qilish bo'yicha ko'rsatmalar berdi ana bo'lmasa natijada o'zbekiston ssssr turkmaniston sssr tojikiston ssr qozog'iston ssr qirg'iziston ssr kabi davlatlar paydo bo'ldi yigirma to'rt yigirma to'qqizinchi yilo'ttiz oltinchi yilga kelib zakavkaziya federatsiyasi ham uchga bo'lib yuborildi gruziya ssr armaniston ssr qirg'iziston sssr uzr ozarbayjon sssr uzr adashman bir ming to'qqiz yuz qirqinchi yilda esa ssr tarkibiga keyin ana bu esimizda hammamiz germaniya bilan fitna ssr bilan germaniya til biriktiryapti gitler bilan va moldaviya ssr litva sssr latviya sssr estoniya sssrlar qo'shib olinyapti olib qo'yilyapti qo'shib ham olinmayapti ha olib qo'yilyapti bosib okkupatsiya qilib olinyapti bu fakt jami respublikalar soni o'n beshtaga yetkazildi qirqinchi yilga borib stalinning tashabbusi bilan o'n beshtaga yetkazildi ukraina va belarusiya hududlari esa hatto kengayib ham oldi bahonada chunki polshani polshadan g'arbiy ukraina polshani bo'lib olindi polshani nomardlarcha bo'lib oldilar va g'arbiy ukraina va g'arbiy belarusiya qo'shib berildi undan tashqari rossiya federatsiya rsfr ham rsfsr ham biroz kengayib oldi nimani hisobiga finlandiyadan tortib olingan koreliya hisobiga rsfsr biroz kengayib oldi ha o'sha davrda o'n oltinchi respublika ham tuzilgan ekan ya'ni koreliya fin sssr bu juda kam yashagan bu davlatcha e, bu tashkil qilingan bunaqa ya'ni alohida rfsr tarkibida emas yo'q hali sfsr o'n oltinchi respublika bo'lgan ixtiyor fin sssr ya'ni u yerda uh, mo'ljal bo'lgan finlyandiyani ham to'liq qo'shib ha, olish ammo reja e o'xshamay qoldida keyin qaradi buni ham bartaraf qilib qo'ya qolishdi rossiyaga qo'shib berishdi o'n <laughs> oltinchi respublika bo'lmay qoldida o'ziia <laughs> <laughs> o'sha vaqtda bir omadli chiqib qoldi ixtiyor <laughs> aka omad yo'q ular kurashdida hmm. ular bunday chiroyli hayotni endi yo'l qo'yishmasdi ber, berib qo'ymasdi qo'ymasi ular on, ko'rdida demokratiyani ko'rdi yaxshi hayotni ko'rdi yaxshi ta'lim nima qiladi bu o'sha eski sharqitga yana qo'shilish nima keragi bor yaqinda so'rovnoma o'tkazishibdida finlyandiya mana hozirgi holatida o'zi aslida haqiqiy finlyandiya deb olsak ya'ni o'sha fin finlar desak bu kareliya ham deyarli kiradi mana shu ana o'sha tarafdagilar deyarli hammasi shu bir bir tilga yaqin shunaqa gaplashadi va savol berishibdi o'sha vaqtda biz agar qirqinchi yillarda sovet ittifoqi tarkibiga kirganimizda hmm. deyishyapti qarang bu bu boshlovchi savol beryapti hmm. sovet ittifoqi tarkibiga kirganimizda biz albatta kareliya bilan birlashib bitta katta finlyandiya sssr bo'lardik <laughs> katta finlyandiya va biz ko'rdikki to'qson birinchi yil bu davlat parchalanib ketdi hech kim qolmadi hamma ketdi va biz ham albatta mustaqil bo'lgan bo'lardik ha. va biz bugungi holatimizdan ikki barobar katta bo'lardik siz shunga rozi bo'larmisiz men o'yladim masalan bizga o'xshagan odam endi biz biroz mulkka bizda hali saqlanib feodalytadi yer bergin desa do'ppini otib shundan besh yuz qadam ixtiyor hozir shunaqa deydi desam yo'q dedi biz o'zligimizni yo'qotishni istamaymiz to'ppa de. to'g'ri yo'q dedi u bo'lmasa ikki barobar yering keng bo'ladi desa yo'q yo'q rahmat dedi shunday <coughs> keyin nima qildi rasmlarini qo'yishdi işte. finlyandiyani rasmlarini qo'yyapti va koreliyani rasmlarini <coughs> <coughs> e, endi ekan ahvol endityohorqa hovlisiga mana qishloqlarimizda <kışla> <coughs> bo'ladiku mana uyingizda keyin orqa hovlida endi qolgan narsalarni yig'ishtirib qo'yasiz toshkentda endi kamroq chunki yer yo'q qishloqlarimizda orqa tarafda yer ham uniki bo'ladiku ko'pinha shunday shunday xuddi shunga o'xshaydida ixtiyor aka botqa nima deydiz suv asfalt yo'q bu yoqda finlandiya yashnayotibdi xo'ja o'sha fin urushida borku sovet askarlari finlandiya shaharlariga kirgan ekanda baribir bo albatta hayratlanib ba'zi birovlar aytgan ekanda aslida bular bular biz bularga o'xshab yashashimiz kerak ekan nima qilamiz bu shunday chiroyli yashayotgan xalqni yana ho'rlab <laughs> yana o'zimizga qo'shib olish nima keragi bor biz ularni kimdan ozod etmoqchimizlarni ularni biz qanday hayotga taklif qilyapmiz qanday hayotga taklif qilyapmiz xuddi mana ozir rossiya ukrainadag gapda umuman olganda bolsheviklarni milliy chegaralarini bo'lib berish siyosati umuman tuturug'i bo'lmagan g'ayrat g'ayrato doimiy bu siyosat doimiy davom etgan va uzoq davom etgan bolsheviklar istalgan respublikasini istalgan hududini olib xohlagan respublikasiga yo qo'shib yuborish yoki undan olib qo'yib bundan bunga berib bunda yuborishi mana shunaqangi ahmoqona siyosatni qilib keldi bu sovet ittifoqi hech kimdan so'rab o'tirmadi xohlasa qozog'istondan e, o'zbekistonga Özbekistan'da yerini olib berib yuboradi o'zbekistondan tojikistonga berib yuboradi tojikistondan qirg'izistonga bir... laskutniy imperiyada yamoq imperiya u bu yoqqa yamaydi bu yomoqni yoqqa yamaydi milliy umuman milliy chegaralanish butunlay noto'g'ri olib borilgan masalan o'rta osiyo respublikalari shakllanishi bu yuz foiz razil stalinning qo'li bilan bo'ldi bu yerda stalin bunda milliy etnik qarama qarshiliklardan juda unumli foydalanishga qaror qilgan bu yerdagi xalqlarning ko'ngliga doimo yovuzlik urug'i qarang millatchilik mahalliychilik kabi o'sha to'g'ri bu narsalar oldin bo'lmagan deya olmaymiz hayratxo'ja oldin ham bo'lgan millatchilik ham bo'lgan endi u lekin bunaqa katta masshtabda bu mana shu kanimani topdi bular bu o'rta osiyo xalqlarini mana shu osha feodal eskicha qarashlaridan qarang yangicha o'zlarini zamonaviy millatchilik ksenofobiyaga o'xshagan nimalarini illatlarini sug'orib ketdi bu xalqlarni bizni ana shunda zaharlab ketdi bular hozir mana hozirgacha bu narsa borku g'ayratxo'jan bu nima degan gap bu g'irt ahmoqona gapku bu toshkentlik samarqandlik buxorolik farg'onalik bu qayerga borsang millatchi haligimahalliychilik sen e, buyoqda qozoqman bu yoqda o'zbekman bu yoqda tojikman bu nima degan gap bu o'rta osiyo bitta bo'lganku har doim turkiston bo'lgankuhal shunda bir keltirishadida <coughs> ixtiyor <coughs> aka a endi sizlar bitta bo'lgan deysizlar axir uchta xonlik bo'lganku ha ma'muriy hududiy jihatdan mana shunday uchta xonlik bo'lgan lekin ular o'zini bir deb hisoblaganda ya'ni bu bitta xalq bo'lgan o'zi haqiqatdan uchta xonlikka bo'lingan bu <coughs> narsani ham unutmaslik kerak nuqul kontr argument sifatida <coughs> a endi o'zi uchta bo'lganku yo'q siz amir temurdan boshlang siz xorazm shohlaridan boshlang masalan <coughs> uh, yoki shayboniylarni mana o'sha gullab yashnagan davrini qarang bular har doim bir bo'lgan o'zi o'zi aslida o'sha uchtala xonlikni o'sha agar nda geografik jihatdan olib qarasangiz qozog'istonni yani hisobga olmasak har biridan katta har biri o'sha xorazm ham buxoro amirligi ham qo'qon xonliginia nday geografik jihatdan hududini oling xohlagan hmm. respublika hududidan katta hozirgi ularni bo'lib tashladiku parchalab tashladiku e, bular yana qarang g'ayratxo'ja yana xuddi bizni masxara qilganday o'yin o'ynatganda Şe, Manam, bittegap, esle, esle, stalin ham mana molotovni bitta gapi esla molotovni eslashi shunday bo'lgan ekan stalin o'zbekiston va qozog'iston respublika yangi tashkil etilgan o'zbekiston va qozog'iston sssr rahbarlarini toshk, toshkent masalasida moskvaga chaqirdi hmm. toshkent shahrini talash ataylab qarang издеваться qilyaptida odamni ustidan ularni siyosiy jihatdan toshkentni o'sha paytda qozog'iston va o'zbekiston o'rtasida bo'lish masalasi ketayotgan edi shunda e, stalin ularni chaqiradida qarang o'zbekiston va qozog'iston sssr rahbariyati o'rtasidagi nifoqdan foydalanar ekan huzur qilib stalin huzur qilib buni kim yozyapti e, molotov yozyapti molotov ko'rib turibdida bu voqealarni stalin shunday degan ekan qarang rahbarlar turibdi o'zbekiston rahbarlari qozog'iston rahbarlari stalin shunday turibdi bunday degan ekan ну ладно debdi давайте toshkent toshkentni o'zbeklarga beramiz верniy mayli qozoqlarga bo'la qolsin olmata xuddi bir haligi mana senga bu senga anavi deganday qilib xuddi haligi suyak beradiku bu yigirma ikkinchi <laughs> yilda rosa xafa bo'lgan ekanda bu qarang xafa bo'lgan u o'sha nimasi o'tmay qolganiga juda alamzada bo'lgan shunda qarang qozoqlarga bo'la qolsin deydi shunda shuningdek farg'ona vodiysini ham ana shunday fitnakorona ravishda uchga bo'lishadi qirg'iziston o'zbekiston tojikiston o'rtasida bo'lib yuboradi aslida bu bitta xonlikni yeriku u hech qachon bo'linmaganku bu joylar <laughs> hech qachon hech qachon albatta bunda fitnakorona chegaralash uzoq asrlarga mo'ljallangan fitna edi bu yerda o'rta osiyo xalqlarini bir birlari bilan dushmanlashtirish agar kelajakda rossiya ya'ni moskvadan bu hududlar ajralib chiqsa bu ularni doimo birika olmasligini ta'minlash siyosati edi ko'rdingizmi bu joylar nima uchun 5 ga bo'lib ketdi mustaqil bo'lgan taqdirda ertaga birlasha olmaydi degan ma'noda juda aqlli siyosat qilib ketdida bular moskva beshtalasi bir biriga go'shi aralar bir Arala biri bilan -bir -bir birlasha olmaydi degan ma'noda mana shunday qilib ketdi ko'ryapsizmi hmm. leninning biz uchun milliy chegaralarni qayerdaligi qayerdan o'tishi muhim emas biz uchun qayerda bo'lmasin mehnatkash proletariat va dehqonlar sinfining burjuaziyaga qarshi birdamlikda kurashishi muhimroq degan ekan ko'ryapsizmi bizga qiziq emas so... tojikniki bo'lami o'zbekniki bo'laimi turkmanniki bo'laimi u farqi yo'q uni olib unisiga ber buni olib bunisiga ber ular birlashsa bo'ldi proletariat burjuaziyaga qarshi qolgan masalalar u hech qanaqani o'rin tutmaydi biroq bu xalqlarni ahmoq qilish uchun nima deydi o'ylangan safsata kerak edi bu safsata edi proletariyatni birlashishi butun dunyo proletarilari birlashingiz unaqasi bo'lmaydi hech qachon ya'ni qurol kuchi bilan balki kelajakda e, boshqacha taraqqiyot yo'llari bilan bo'lishi mumkin lekin bunaqa avantyuristik yo'llar bilan bo'lmaydiku agar bolsheviklar siyosati to'g'ri bo'lganda birorta ham millatchilik mahalliychilik kabi illatlar saqlanib qolishi kerak emas edi agar leninni le aytgan gaplari bo'lganda nima uchun bu millatchilik saqlanib qoldi bu mahalliychilik saqlanib qoldi nima uchun mahalliychilik hozirgacha bor xo'ja nima hmm. toshkent nima faqat toshkentliklarnikimi yoki samarqand nima faqat samarqand aholisinikimi u butun turkiylarniki butun tojiklarni yurtiku u yerda nima uchun bir birini odamlar ajratish kerak bu nima degan gap bu qanaqa qoloqlik bu vahshiylik bu o'rta asrlarda ham bunaqa narsa bo'lmaganku hayratxo'ja men istanbulga borganimda hayratlanganmanda endi baribir bizda shu mahalliychilik o'sha ong qotib qolganku borib istanbullikmisan haqiqiy yoki diyor izmirdanmisan desam hayron haligi hali turklar nima ishing bor deydi ha, bu butun turkni mulki yeri bu dedi bu istanbul seni ham shahring dedi menga qarab hmm. men men sen hatto yabanchi bo'lsang ham sen o'sha chetdan şey ke, kelgan bo'lsang ham bu seni shahring dedi hmm. men o'shanda tushundim mana falsafa mana insoniylik hmm. mana birlashish qanday bo'ladi bu hammamizni shahrimiz bu, bu turkiylarni shahri bu dedi a bu nima bu bizda ahmoqgarchilik urug'chilik palonchi urug'dan anaundan falonchi qishloqdan to'g'ri milliy milliylik yaxshi albatta lekin millatchilik bu yemirib boraveradi bizni mana shu illatlar bu bolsheviklarga juda ham qo'l kelganda mana shu narsa hozir ham dushmanlarga qo'l keladi qani ular poylab turibdi qani edi hozir mana shu yerda samarqandni tojiklari urush boshlasa o'zbeklarga qarshi mana vu qilsa yoki o'zbeklar qozoqlarga e, qarshi urush qilsa qirg'iz o'zbekka qarshi urush qilsa tojik o'zbekka turkman o'zbekka bir birini go'shtini yedirib parchalab tashlamoqchi yana <coughs> yagona sovet xalqini tuzamiz sovet millatini tuzamiz e, degan odamlar ular o'shandan bilsa bo'ladida bularni yolg'onchiligini agar bular haqiqiy o'sha o'zlarini haqiqiy internatsional g'oyasini olib kirganda hozir bironta odam millatchi yok mahalliychilik qilmasdi singib ketardi miyamga masalan amerikada bunaqa unaqa emasku mana amerikada farqi yo'q nyu yorkmi u delavermi u alyaskami farqi yo'q amerika amerika tamom amerika bu ammo bizda haligacha bunaqa emas bu tafakkurni o'rtoqlar buni chiqarish kerak kalladan bo'ldi biz taraqqiy qilgan biz yigirma ikkinchi asrga qarab ketyapmiz ixtiyoriybu qoloq tushunchalar hamid aka doim aytadi bizga dushman hech qachon to'g'ridan to'g'ribostirib chiqmaydi shunday shunday ataylab mana shu millatchilik urug'larini shuy sepib uni ko'kartiradi deylik o'zbekistonda uh, qaysidir millatga nisbatan <laughs> tojikistonda o'zbeklarga nisbatan qirg'izistonda tojiklarga nisbatan ataylab mana shunday millatchilik urug'ini sepadi ko'kartiradi shu orqali kiradi va u uni juda ham mantig'i bilasizmi shu примитив qolib ketganda ularda shunday <coughs> to'polon chiqadi va o'z uz, o'zining yordamini taklif qiladi <coughs> masalan nima bo'ldi qirg'iziston bilan tojikistondagi chegara muammolarni axir rossiya darhol taklif qildi istasangiz biz borib yordamlashib boramiz bu masalalarni tinchitishga lekin alhamdulillah markaziy osiyo davlat rahbarlari juda oqilona ish ko'rishdi o'sha vaqtda qirg'iziston bilan tojikiston o'rtasidagi muammoda сразу o'zbekiston rahbari telefon qildi birinchi bo'lib <coughs> ey birodarmiz ha qarang mana shu gap bor doim ey biz birodar xalqmiz ey bizga yarashmaydi bunday ishlar va rossiyaga ruxsat berilmadi shunday tojikiston ham qirg'iziston ham o'sha chegara hududiga rossiya kirib kelishini istamadi bu g'ayratxo'ja sekin qo'yib qo'yilgan minada bular bularni iloji boricha bunaqa oldini olish kerak mana maxsus xizmatlarimiz ham buni jiddiyroq qarash kerak bu masalaga bu xavfli albatta mana hozir juda kuzatilyapti bu eng xavfli narsa o'zi shu millatchilik ertaga bu davlatchilikka ham zarba berishi zarba berishi mumkin bunaqa odamlarni zudlik bilan nazoratga olish kerak albatta bu juda xavfli bu e, hatto mana o'sha rossiya prezidenti putinni juda ko'p tanqid qilamiz ammo hatto putin ham shunday deb ketgan ekan lenin qanday qilib rus davlatchiligi ostiga mina qo'ygan <laughs> hmm. hatto leninni tanqid qilyapti putin putinni tanqidida qarang nima deyapti lenin va uning safdoshlari yangi mamlakat qurar ekanlar ikkita fundamental xatoga yo'l qo'ygan deb hisoblaydi vladimir vladimirovich putin qarang putinga qolsa stalinni varianti yaxshi bo'lgan ekan. hozir qiynalib o'tirmasdi-da putin shunday deganmi dangal shuni konferensiyada aytyapti bunday deyapti lenin ikkita fundamental xatoga yo'l qo'ydi ya'ni hozir e, birinchi SSR konstitutsiyasiga kommunistik partiyaning hukmronlik roli saqlanishi haqidagi punkti aynan mana shu punkti tufayli SSR parchalanib ketdi ya'ni bir partiyaviylik bu uzoqqa bormaydigan diktatura yo'lidir bu absolyut e, kardinal hatto davlat poydevori e, umuman davlat poydevorlari bunday qurilmaydi deyapti putin Bolsheviklarning bitta eng katta xatosini aytayapti. xatosi men bu yerda putin olijanobliknima gapi emas bu o'sha stalinni varianti bo'lishi kerak edi sovet ittifoqi ko'p partiyaviylik ya'ni bir partiyavilik xato edi deyapti bu e, leninni eng katta xatosi edi chunki bir partiyavilik tugagandan keyin o'zidan o'zi öz parchalani davlat tugaydi davlat tugaydi deyapti bu konstruktiv xatosi ikkinchi xatosi asrlar davomida markazlashib kelgan davlatni asrlar davomida markazlashib kelgan imperiya imperiya sankt peterburgda hech qanaqangi avtonomiya degan narsa yo'q rossiya imperiyasi hammasi guberniya guberniyalar guberniya hech qanaqangi muxtor unaqa narsa tushiga ham kirmagan hech kimni lenin ikkinchi xatosi federatsiya konfederatsiyaga bo'lib yuborgani bo'ldi imperiyani deyapti qarang <laughs> ularga qosa bo'linmas edida shu ham bo'linmasa edi iloji bundan tashqari millatlar manfaatlariga yetarli darajada inobatga olinmagan ana shunday bahsli hududlardan sobiq rossiya imperiyasi hududlarida ikki mingtasi bor deyapti putin mana shu o'sha sobiq imperiya to'liq hammasi o'sha o'n beshta respublika ikki mingta shunaqangi bahsli hudud bor deyapti qarang uni gapida jon bor agar bularga hozir huquq berilsa deyapti o'sha ikki mingta hududga ana ko'rasiz tomoshani deyapti hmm. portlaydi butun imperiya hozirgi butun o'n beshta o'sha davlat ikki mingta bahsli hudud bor ekan ularni har biriga huquq bersang portlaydi ya'ni har birida millat bu yerda juda katta haligi nima bor qarang bu tahdid bu har birimizga xohlasam portlatib yuboraman har biringni demoqchi har biringni hududingda mana shunaqangi bahsli hududlar bor borda rostdan ham aytadiyu men bilaman deydiku ikki mingta o'ylab ko'ring portlab yuboradi portlabyboradibutunyor ak bahsli hudud bo'lmaganda ham shunday hududni yaratiardi yaratishardi ular yaratadi to'ppa to'g'ri bular hozir ham kerak bo'lsa yaratib oladi albatta barcha xalqlar millat va elatlar o'zlarining suveren davlatiga ega bo'lishni xohlaydilar va buni hech qanday ajablanarli va yomon tomoni yo'q bu masalani faqat chuqurroq o'rganishimiz talab etiladi masalan o'sha bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yilda imperiya tarkibiga xalqlar ya'ni imperiya tarkibidagi xalqlar va ayniqsa elita bu yo'lda mustaqillikka albatta intilgan xalqlar va elita intilgan bu tarixiy fakt bu hududlarni stalinning fikriga ko'ra butunlay yana suverenitetini tortib olib sfsrga qo'shish bu avantyuristik reja edi va bolsheviklarga qimmatga tushishi ham mumkin edi masalan tbilisi minsk kiyev toshkent va boshqa shaharlarda tabiiyki bu siyosatni navbatdagi qo'pol agressiya deb hisoblashlari mumkin edi lenin haq ekan u paytda aslida sssrdagi respublikalar hududlarini shoshma shosharlik bilan bo'linishini hududlarni shoshma shosharlik bilan bo'linib ketishi tagida stalin va lenin o'rtasidagi siyosiy kurashni chuqurlashib ketmasligini oldini olish uchun bo'lgan ko'ryapsizmi 't nima uchun shoshma shosharlik bilan ssr bo'lindi chunki stalin bilan leninni o'rtasidagi ixtilof ixtilofni chuqurlashmasligi uchun partiya o'rtasidagi nifoqni paydo bo'lmasligi uchun tezroq bo'lindi bu joylar lenin va uning safdoshlari bo'lmish atoqli bolsheviklar bo'lg'usi jahon proletariyati inqilobi haqida o'ylayotganda qarang stalinni fikri aka ha. qarang bir uzr uzr gapiniz bo'li fikr lenin eh, uzr putin leninning bir partiyaviylik tizimini qoralagan qoralayapti lekin bugun rossiyada ham deyarli shunga kelib qolmayapti o'zi ham shu xatoni takrorlamayaptimi o'ziga o'zi qarshi chiqmayaptimi Uzu... masalan bugungi kunda единая rossiya deyarli hukmron partiya lekin endi umuman ra, deylik uh, ras, uh, rasman boshqalar ham borligi hisobmi baribir mm, uh, nima deydi baribir ko'zbo'yamachilik yaxshi deyaptida bu mana ikkita uchta partiya nomiga ah. cho'ntak partiyalar bo'lsin bo'ldi parlament qilib qo'yamiz cho'ntak parlament ha tushunarli va diktatura yaxshi yo'lga tushib oladi deyaptida mana bu sobiq <coughs> ittifoqning sakson to'qqizinchi yildagi xaritasi hurmatli muxlislar hmm. keyin buni ekranga ham olib chiqasiz mana hmm. shunday xarita qarang bolsheviklar o'sha davrda nima uchun lenin bunday leninning maqsadi yani, men uni ko'rsatuvlarda ham aytib o'tgandim bolsheviklar faqat bu rossiya bilan kifoyalanib qolish emas edi bularni maqsadi bularni masshtabi shu darajada katta ediki bularni rejalari bular sovet ittifoqini tarkibiga qarang qayerlarni qo'shmoqchi bo'lgan keyinchalik biroz vaqt o'tib germaniyani <laughs> <laughs> germaniya sotsialistik respublikasi ya'ni sssr tarkibida vengriyani masalan xitoyni masalan hatto hindiston bilan turkiyani ham ko'rgan ssr tarkibida sssr tarkibida turkiya sovet sotsialistik respublikasi o'n yettinchi respublika <laughs> rejani qarang masshtabni kattaligini reja nihoyatda katta bo'lgan bu masalada hududiy kommunistik partiya rahbarlari orasida albatta ixtiloflar kelib chiqqan stalin buni absurd ekanligini stalin tushunib yetganda stalin baribir pragmatik edda stalin baribir ichki siyosatni yaxshi bilardi bu xom hayolligini bilardi stalin u germaniyalarni qo'sha olmasligini ham bilardi turkiyalarni qo'sha olmasligini ham bilardi stalin shuning hmm. uchun stalin bu leninni rejasini xom xayol bolsheviklarni rejasini xom xayol deb bildi stalin bulardan aqlliroq edi baribir aqlliroq chiqdi hmm. e, masalan qarang o'sha davrda stalinga qarshi e juda ko'p kuchlar bor edi respublikalarda masalan ayniqsa zakavkaziyada bir mingto'qqiz yuz yigirma ikkinchi yilning yigirmanchi oktyabrida sergo arjinikidze stalinning eng yaqin do'sti o'sha kavkazdagi eng ishongan odami va gruzin kommunistlar rahbarlari o'rtasida janjal kelib chiqadi kommunistlarni ichida ha gruzin kommunistik partiyasi rahbarlari va sergo arjinikidze o'rtasida katta ixtilof kelib chiqadi sergo stalinning taklifi tarafdori edi stalinni taklifini tarafdori edi o'rtog'i o'rtog'i endi patroni gruzinlar esa uni hoyillikda ayblab respublika uchun yanada keng avtonomiya so'rashing kerak galvars deyapti sen bizni rossiyaga qo'shmoqchisanku imperiyaga yana qaytarib deyapti biz kengroq avtonomiya olishimiz kerak deyapti gruzin gruzin kommunistlari masalan akaki kaхabidze degan odam ya'ni katta gruzin lideri kommunistlarini sergoni stalinning eshagi deb ataydi ты eshaк stalinа deydi sen kallang yo'q sen sen ahmoq biroz qattiqroq gapirishgan ekan ha ты ishak stalina deydi sen nima qilyapsan gruziyani yo'q qilyapsanu sen sen agar stalin ikkalangni qo'yib bersa senlar gruziyani yo'q qilib yana o'sha rossiya yana o'zi ikkalovi gruzin e, gruzian u ham gruzin bu janjal sergoni qarang e, sergo albatta stalinga borib arz qiladi Iı, bu leninga ham yetib boradi bu janjal butun tepadagi verxushka boru hmm. yuqori elitaga yetib bordi lenin ustalik bilan bundan foydalanib qolishni ko'zladi hmm. partiyani ichidagi ixtilofni lenin juda aqlliroq edda feliks edn derjinkga topshirdi chekani rahbariga mana hozirgi fsb kgb otasi feliks derjinskiyga kavkazdagi janjalni tekshirishni komissiya sifatida borib buyurdi biroq lenin butunlay kutilmaganda leninni hayratga solgan voqea yuz berdi g'ayratxo'ja <laughs> derjinskiy sergo arjinikizani qo'llab quvvatlaydi <laughs> demak derjenskiyni ham stalin allaqachon qo'lga olib bo'lgan ekan stalin lenin xomtama bo'lib yurgan ekan stalin allaqachon bularni solib bo'lgan ekan o'zini yo'rig'iga lenin bundan g'azabga keladi qanday qilib deyaptida meni buyrug'ima <laughs> nimaga stalin tarafga o'tib ketding va lenin partiyaga bu masalani ko'taradi sergoni ham stalinni ham hatto feliksni o'zini ham jazolashni buyuradi lenin stalinnistalinam yigirma ikkinchi yil yigirma ikkinchi yil ularni shavinizmda ayblaydi lenin shavinizmda ulug' rus shovinizmida ayblaydi gruzinlarni gruzin bilan latishaligini fin nima polshalikni ulug' rus shavinizmida ayblayapti lenin mana tasavvur qiling ularni siyosatini derjinskiyga qattiq ohangda buyuradi o'rtoq arjenikidzeni jazolashni talab qilaman deydi lenin aynan shu konfliktga yopishib oladi lenin chunki lenin tushungan edi aynan mana shu konflikt tufayli leninning rejasi o'tishi tushundi lenin ko'rdingizmi partiyani ichidagi ixtilofdan foydalanib yopishib oldi o'sha muammoga bularja stalin bilan aka uka bo'lmagan ekan yo'q yo'q hech qanaqani musobaqada stalindan g'alaba qilishga mana shu nima uchun muvaffaq bo'ldi lenin va uning loyihasi tasdiqlandi sssr chunki hmm. bu masalada ittifoqchi respublikalar kommunist sardorlari dohil leninni to'liq qo'llab quvvatladilar nega stalinni surgun qilib yuborishmadi yo stalin baribir apparatni qo'liga olib qo'ygan ekanda hali stalin hali qudratli emas u, u darajada emas ammo apparatni qo'lga olib bo'lyapti sekin sekin o'zini odamlarini ekan juda ayyor bunga qanday bunaqa vazifani topshirishni o'zi leninni bu yerda xatosi bo'lganda shunday qilib barcha o'sha respublikalari albatta leninni qo'llab quvvatlaydilar dastlab ittifoqchi respublikalar bu yangi davlat loyihasiga mana xavfsirab qaradilar boya aytdik o'n sakkizinchi noyabr kuni bir ming to'qqiz yuz yigirma ikkinchi yili mana sizni endi savolingizga javob nima uchun stalin bu yerda ketmaganligi stalin darrov o'zgardi darrov lenin tarafga o'tdi stalin qarang stalin shunday nutq nutq so'zlaydi ulug' rus shavinizmi va uning namoyandalaridan biri chernosotinchi shulginni qattiq qoralaydi stalin ya'ni men shovinist emasman men haqiqiy internatsional kommunistman men siz tarafdaman sizni rejangiz tarafidaman deb stalin gapni urib ketdi maddoh ayyo <laughs> ayyoha aytadiu e tulki deydiku <laughs> tulki tulki juda tulki va natijada e, boyagi partiyadagi ixtilof demak to'xtatildi va partiyada yana mujassamlik paydo bo'ldi va bu bir ming to'qqiz yuz yigirma ikkinchi yilning o'ttizinchi dekabr kuni sssrni tashkil qilinishi ya'ni e, sovet ittifoqi davlatining tashkil bo'lishi bilan yakunlandi butun ittifoq sovetlarining birinchi sezdi ya'ni chaqirig'i больshoy teatr binosidaochil ochilish ochilgan tasavvur qiling hozirgi mana moskvadagi bolshoy teatrda sovet ittifoqi degan davlat e, shakllandi stalin yanada otashi nutq so'zlab qarang stalin yana nutq so'zlaydi g'ayratxo'ja sovet hukumati jiddiy xalqaro kuchga kiryapti deydi aynan e, aynan shu sezda o'rta osiyo va turkiston hududlarini ham avtonom respublikalar sifatida tez orada sssr tarkibiga kirishi haqida gapirildi ko'rdingizmi hmm. Yani bu yerda stalinni tashabbusi tez orada o'rta osiyodagi respublikalar ham sovet ittifoqini tarkibiga kirishini u e'tirof etdi syezda qatnashgan buxoro va xorazm respublikalari vakillari o'z hamkasabalarini tez orada ittifoqqa qo'shilishlari haqida ishontirdilar mana <laughs> buxoro vakillari va xorazm sovet sotsialistik respublikalari vakillari ishontirdi tez orada kiramiz albatta sovet ittifoqiga biz chetda qolib ketmaymizku shu joyni boshidan qaytaraylik bu qachon bo'lyapti bu yigirma ikkinchi yil o'ttizinchi dekabr o'sha ssr tashkil qilinayotgan kun ya'ni sssr tashkil etilganda yani xorazm va buxoro buxorohorolar jumhuriyatlari es... qo'shilmagan qo'shilmagan bu sssr tarkibida emas lekin bular bulur tantanali ravishda va'da beryapti ha endi yani, va'da berilar yani. va'da beryapti yani, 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 endi yani, va'da beraveradilekin lekin vada de, lekin ssrni tashkil qilishda ishtirok etmagan yo' xorazm va buxoro sssrda tashkil etilayotgan qo'shilmagan ya'ni biz o'z xohishimiz bilan degan narsa Yo, yo'q q yo'q unaqa yo'q bu syezda ikki ming ikki yuz o'n beshta delegat qatnashgan sssrning deklaratsiyasini sssrni tashkil qilish shartnomasini sovet ittifoqining gimnini u paytda hozirgi rossiyani gimni emas u paytda internatsional sovet ittifoqini gimni deb e'lon qilindi qizil bayroq tasdiqlandi sovet ittifoqini qizil mana shu gerb bilan bayrog'ini ko'rsatib yborng Sezda qatnashgan bal qarang sezda yana butun dunyodan kommunist internasional chaqirilgan katta olam olamshumul voqea yuz beryaptida Bahaybat imperiya tashkil bo'lyapti qaytadan kommunist bolgariyalik kommunist vasil kolarov yangi davlatni qutlab katta nutq so'zlaydi SSR ning birinchi hukumat organini ham saylab oladilar mana sovet ittifoqini birinchi o'sha gimni. ittifoqning markaz qarang ittifoqning markaziy ijroiy qo'mitasi saylab olinadi unga har bir respublikadan bir kishidan uh, taklif qilinadi ya'ni olinadi jami 5 kishi saylanadi ses oxirida kalinin juda otashin nutq so'zlaydi g'ayrat mana 15 ta davlat hmm. Abu Kenchalik yana bir takomillashdi albatta bu o'sha davrdagi hmm. nima emas bu kalinin bunday deyapti ya'ni SSR ning birinchi rasmiy rahbari kalininni rahbar qilib qo'yishdi yangi ssssr degan davlatga kalinin shunday otashin nutq so'zlaydi shu bugundan boshlab jahon xalqlari tarixiga ssssr deb atalmish yangi sverх дерjava deyapti de, yuqori saltanat yangi sverхдерjava mamlakat jahon tarixasi sahifasini ochib beradi degan otashin nutqlari gulduros qarsaklar bilan avatsiya bo'ladi ya'ni dunyoga yangi ssssr degan yangi super imperiya ammo zulm imperiyasi dunyoga kelgan edi bu yangi loyiha edi bolsheviklar o'zlarini yangi dunyo quruvchilari sifatida ko'rgan va ular qo'rqmasdan dadil harakat qilib eskilikka barham berishga kirishdilar va yangi gigant mamlakatni qurishga bel bog'ladilar albatta sssr analogi yo'q ya'ni eksperimental davlat edi lekin bunga o'xshagan federal davlatlar tarixda bo'lgan g'ayrat 'ayrat yo'q o'zi masalan aqsh ham amerika qo'shma shtatlari to'g'ri aytyapsiz hatto uni buyuk britaniya imperiyasiga ham o'xshatishgan vaqti kelgan paytda sergey yesenin yaxshi gap gapirgan gap gap ekan sssr bu buyuk shtatlar mamlakati degan ekan sergey yesenin buyuk shtatlar mamlakati xuddi aqsh kabi sssr tabiiyki markazlashgan davlat edi mana go'yoki sssr federal davlatga o'xshaydi lekin lekin aslida bu haqiqiy e, unitar hech qanaqa gap so'z yo'q nomiga beshta davlat bo'lgani bilan ular bir tiyinlik albatta nimasi yo'q hammasi moskvaga bo'ysunadi uni yamoq kabi avtonomiya tuzilishi murakkab bo'lsada sssr hokimiyati markazlashgan edi moskva to'liq nazoratni o'z qo'liga oladi yagona armiya yagona maxsus xizmatlar yagona partiya organi yagona partiya siyosiy byurosi yagona tashqi siyosat Iı, albatta bu mamlakatni unitar davlatligini isbotlab turadi bironta davlat o'zi tashqi siyosatni yurita olmasdi qani sssrdan so'ramasdan biron joyga chiqib ko'rchi seni nima qilishar ekan hatto da... respublika rahbari bo'lgan taqdiringda ham moskvadan ruxsat so'rab chiqasan hatto rashidov bo'lasanmi boshqasi bo'lasanmi qo'nayev bo'lasanmi qani amerikaga borib <laughs> ko'rchi moskvadan berruxsat borib bo'psin umuman olganda sssrda yashirin va ochiqcha yagona g'oya ostida barcha xalqlarni assimilyatsiya qilib ketishi yagona madaniyat yagona dinsizlik ateizm yagona iqtisod yagona tashqi va ichki siyosat yagona urf odatlarni hosil qilish kabi g'oyasi bo'lgan siz nima o'ylaysiz sssrda millatlar haqida qayg'urganmi hech qanaqa ular umuman olganda butun milliylikni yo'q qilish edi orzusi <tari> yagona din kerak bo'lsa butun dinlarni yo'q qilib yagona ateizmni ateizm yaratish mana shu sovet ittifoqi boshida tuzilganiedi yigirma ikki ikki yigirma to'rtinchi yildan boshlab har bir uh, o'sha <coughs> respublikaning mana mana siz aytyapsiz hech qanaqa federal emas deb to'ppa to'g'ri boshida buning elementlari bor edi buning ruhi bor edi ya'ni har bir <coughs> respublikadan deylik <coughs> bu o'sha o'zbekiston uh, sssr qozog'iston ya'ni alohida mustaqil bir <laughs> qo'shtirnoq ichida mustaqil hisoblangan respublikalardan vakillar <laughs> bo'lgan tsikda qarang va sssr <laughs> hozir mana mana aynan fayzulla xo'jayev mana shu demak sssr mana цentralьны избирательный komissiya deydimi yoki исполнительный komitet ijro qo'mitasi markaziy mana shuning raislaridan biri bo'lgan fayzulla xo'jayev ha lekin lekin qara sssrning mana shunday lekin bu lavozim tugatiladi tugatiladi shunday va endi hech qanaqa respublikaning mana har bitta respublikadan rais qo'yilmaydi qo'yilmaydi u boshida shunday edi boshida shunday qo'yilmaydi qo'yilmaydi va endi davlat rostakamiga umid to'liq stalinga o hechh o'ttz to'rtinchi yildan keyin hammasi yig'ishtirib yubordi o'sha o'ttiz to'rtinci yidagi haligi katta nimani yanchib tashladiku bekorga emasa bo'ldi hammasini yig'ishtirdi biroq baribir tan olish kerak bular qo'ygan g'oya bular qo'ygan zahar mina ish berdi hayratxo'ja buni tan olish kerak ya'ni mana hozir ham ko'rib turibmiz mana beshinchi kolonna deyapmiz balo battar deyapmiz bu yetmish yil davomida yaratilgan mafkuraning samarasi yetmish yil davomida qo'yilgan zahar onglarga qo'yilgan zaharning mana e, biz nimasini ko'rib turibmiz natijasini bulardan xafa bo'lish kerak emas yetmish yil davomida en albatta <laughs> nima bo'lgan taqdirda ham bular birlashtira oldi o'sha o'n beshta butun o'sha xalqlarni qo'rquv bilan bo'lsa ham zulm bilan bo'lsa ham yolg'on g'oya mafkura bilan g'oya bilan bo'lsa ham bular birlashtirishga muvaffaq bo'ldi bular ikkinchi jahon urushida g'alaba qozondi bunga qoyil qolish kerak shuncha xalqlarni e, ularni tashkillashtirish tashkiliy ishlar ularni safarbarlik u partiyaga safarbar e, baribir qoyil qolish kerak u moskvani qilgan ishlariga millionlab odamlarni jahon urushiga safarbar qilishni o'zini o'ylang sanoat qishloq xo'jaligi bular baribir ko'ryapsizmi bular o'zini natijalariga erishdilar bular E, yuqori o'sha industriyalashtirishga harakat e, qildilar qildilar ham stalin davrida qishloq xo'jaligini ko'tarishga harakat kosmosga hatto uchdilar bular birinchilardan birinchilardan qatori ammo baribir bularni nimasi mo'rt bo'lib chiqdi g'ayrat 'ayratxo'ja buni ham tan olish kerak chunki e, insoniyat bunaqangi cho'pchak g'oyalarga baribir oxirigacha kirisha olmas edi buni qayerda ko'rdik inson ming yillar davomida shakllangan egalik huquqi shaxsiy mulk va boshqa ne'matlardan voz kecha olmasligini tarix isbotlab berdi sovetlarga bolsheviklarni xom xayol ekanligini tarix isbotlab berdi mana bu o'zingni ko'ylaging o'zingni badaningga yaqin degan maqol bor hech qachon umumniki bo'lmaydi baxt saodat ham va bu noto'g'rida va bu noto'g'ri mahsul bo'lishi kerakku kimdir albatta shuning uchun insoniyatni taraqqiyot yo'lidan demak bunaqangi inqiloblar bunaqangi razolat bilan hech qachon baxt saodatga o ezgulikka qanday qilib sen yovuzlik bilan erishishing mumkin <laughs> tasavvur qiling sizni niyatingiz ezgu aytyapsizda men seni baxtga olib boraman kommunizmga lekin sen uni o'ldiryapsan otyapsan <laughs> zo'rlayapsan uni qorniga pichoq tirab bor sen kommunizmga bor deyapsan u baxtsizku qanaqa qilib u ka, kommunizm unga tatiydimi u odamga baxtsiz odamga qanaqa qilib kommunizm tatishi mumkin mana bolsheviklarni katta xatosi qayerda edi endi o'rta osiyoga kelamiz hayritxo'ja tabiiyki bir ming to'qqiz yuz yigirma ikkinchi yilda ssr tarkibida hali o'rta osiyo respublikalari yo'q edi buni bilib olinglar yigirma ikkinchi yil ssr tashkil topganda o'rta osiyo respublikalari mutlaqo yo'q edi administrativ hududiy birliklar quyidagi ko'rinishda edi mana shu xarita bo'lgan yaxshi bo'laredi qirg'iziston asssr o'sha yigirma ikkinchi yildagi xarita sovet yigirma ikkinchi yildagi xaritani olib chiqing ixtiyor aka ham yuborgan ekanlar ko'ringlar qarang o'sha paytda qanaqangi ahvolda edi qirg'iziston assssr bu menimcha ha bu keyingi nimasi yo'q bu bitta old manaan ko'rdingizmi mana qirg'iziston assr bu rossiya federatsiya fsr tarkibida bu ixtiyor aka yana ularning ilmsizligi qozog'istonni ular qirg'iziston deb to'liq qirg'iz mana kirgiz iriso' nega dedim shu darajada de johil bo'ladimi ular nahotki nima hmm. deylik qozoq qirg'iz masalan men tushunaman turkiylar deganda de tushunamiz masalan turkiston asssr hmm. bo'lsa tushunasizmi bor ba <laughs> masalan bari turkiy desangiz uni tushunamiz lekin agar siz ichiga kirib mana bu qozoq bu qirg'iz deydigan bo'lsaniz qanaqa qilib qozog'iston bilan qirg'izistonni adash bilasizmi nima bo'lgan ekan ixtiyor endi uzr bilasizmi deb so'rayman uh, adashmasam g'aybulla boboyev <coughs> <coughs> ayt <coughs> qozog'istonning <coughs> g'arbida hmm. aynan o'sha rossiyaning e, rossiya nima deydi rossiyani aholisi ko'p yashaydigan qismiga yaqin chegara u yerda qozoqlarning qirg'iz urug'i yashagan ekan hmm. ya, borku mana hozir ham hamma joyda yor qozoqlarning qirg'iz urug'i yashagan ekan ular shuning uchun bularni qirg'iz derkan <laughs> <laughs> qarang qozoqlarni qirg'iz <kırgız> urug'i <laughs> men aytyapman o'zbeklarni tarkibida shunaqa ko'p urug'lar bor shunday masalan xitoy urug'i bo'lsa endi o'zbeklar xitoy degani bo'ladimi bu shu darajada o'zimizni o'zbeklarni orasida qancha qirg'izboy degan ismlar tiqilib yotibdiku qozoqvoy degan ismlar bu shu darajada bo'lganda bular uni farqiga ham bormagan shuning uchun ham haligi qirg'iz respublikasi deb atayapti ya'ni qirg'iz avtonom sovet sotsialistik respublikasi yana o'ylamanglar bu alohida davlat emas bu rossiya sotsialistik federativ respublikasini tarkibida avtonom hudud qilib bu avtonom faqat avtonom bu rossiyani tarkibida mana turkiston assr bu ham rossiyani tarkibida hmm. faqatgina mana bu ikkita yashil bilan qizil ikkita davlat sal mustaqil avtonomroq to'liq mustaqil emasu mustaqilroq mustaqilroq mana xorazm <laughs> xalq <laughs> sovet respublikasi buxoro xalq sovet respublikasi bular ikkalasi ham keyin xorazm sovet sotsialistik respublikasiga o'zgartiriladi buxoro esa buxoro sovet sotsialistik shungaa boshida buxoro xalq sho'rolar jumhuriyati to'ppa to'g'ri xorazm xalq sho'rolar jumhuriyati bunga qoniqishmaydi va sotsialistik sotsialistikka o'tkazishadi yana bir necha oy bular sotsialistik sovet sotsialistik so respublikasi bo'lib turadilar buxoro xalq sovet sotsialistik respublikasi va xorazm xalq sovet sotsialistik respublikalari bir ming to'qqiz yuz yigirma ikkinchi yilda tuzildi va ular bir necha oy yashadilar xolos bir mingto'qqiz yuz yigirma to'rtinchi yilning yigirma yettinchi oktyabrida o'zbekiston sovet sotsialistik respublikasi tashkil qilindi ya'ni bizni hozirgi vatanimiz o'zi hammasi bizning vatanimiz bunday o'ylab qaragand albatta mana Turkiston. bu bolsheviklar bizni mana shunday qilib bo'lib berdi 24 yil 27 yettinchi oktyabrga yana buni yubiley qilmoqchi hozir ba'zi birovlar buni ya'ni turkistonni parchalanishini yubiley qilishmoqchi g'aroyibda odamlar. Endi nima deysiz qarang buxoro shahrida bo'lib o'tgan ekan o'sha birinchi majlis ya'ni o'zbekiston sovet sotsialistik respublikasini tashkil qilinishi va poytaxt dastlab buxoro bo'lgan poytaxt buxoro bo'lgan <laughs> dastlab o'ylab ko'ranl o'zi toshkent uchinchi poytaxt ha samarqandga keyin ko'chishadi keyin toshkentga ko'chishadi o'zbekiston boyagi xaritani qo'ysangiz bo'lardi endi boya shokirjon bitta qo'ydingiz oldinroq o'zbekiston sovet sotsialistik respublikasi endi to'g'ri bundan ham sal oldinroq bo'lgan mana mana shu yerlar ham biz tojikiston avtonom assr ham o'zbekiston ya'ni o'zbekiston sssr tarkibida tojikiston tojikiston sr assr ham bo'lgan mana shunday tashkil qilishgan o'zi nima qilsa qilgand nima hissa qilgan hammamizni parchalab tashlagan parchalaganki hali unisini u yoqqa bunisini endi mana shu joyda xorazmni qarang qarangan buni bechora haligi nima bo'lib qolyapti nima deydi butun boshli xorazm respublikasidan xorazm xonligi xorazm xonligidan xorazm respublikasi chiqarildi oxir oqibat qanday qilib bir kichkina joy qilib yana xorazmga ham juda nohaqlik qilishdi bular xorazm bir paytlar xorazm xiva xonligi qanaqa ta ee qanaqa katta hududlarga ega edi uni parchalab parchalab ozgina qilib qold bu hammasi ataylab keyinchalik talab qilib qolmasin chunki bu alohida davlat bo'laman desa bunga qancha yer berish kerak bu sssr juda mana shunaqa fitnalar uyushtirdida bular e, natijada keyin e, bir ming to'qqiz yuz yigirma beshinchi yilda yagona administratsiya bo'linmasi e, nima qilindi o'zbekistonda yettita viloyat bo'lgan samarqand toshkent farg'ona zarafshon surxondaryo qashqadaryo va xorazm oblastlari tashkil qilindi hmm. ular o'ttiz uchta uyezddan iborat edilar shuningdek yuqorida aytganimizdek tojikiston avtonom sovet sotsialistik respublikasi ham o'zbekiston sr hududida edi va hmm. endi undan um, ham qizig'i ixtiyor aka o'zbekiston tarkibida tojikiston assr qilib tojikiston tarkibida tog'li avtonom -その avtn bu ham bor to'ppa to'g'ri shu darajada parcha parcha qilnganki shuncha лоскутный imperiya deydida yamoq imperiya bu лоскутный <Chall> imperiya <mistaken> <webpage shapes> qilsang bir kattaroq joy ber <desenvolver> hammasini hmm. birlashtir agar sen odamgarchiliging <workiten> bo'lsa hey, mana hozir aytamanda bолши ko'p sovetparastlarga aytaman shunchalik o'sha lenin stalin oliyjanob bo'lgan bo'lsa shunchalik millatlarni o'ylagan bo'lsa hmm. nimaga hammamizni bitta turkiston asssr qilib qo'ya hmm. qolmaydimi undan ko'ra yoki turkiston sovet sotsialistik respublikasi qilib hmm. farqi yo'q mayli toshkent bo'ladimi poytaxt samarqand bo'ladimi olmata bo'ladimi bitta qilsa bo'lardiku yo'q yo'q ular qilmaydi unaqa u ahmoq emas ular ular fitna tashlash kerak edi <laughs> va natijada bizni mana shunday parchalab tashladi buni qarang bir ming to'qqiz yuz yigirma to'qqizinchi yilda tojikiston sovet sotsialistik respublikasi ham tashkil qilinadi lekin biz bilan o'sha paytda bir xil hali qozog'iston respublikasi sssr yo'q hali qirg'iziston sssr yo'q hali tojikiston ssr yo'q o'rta osiyoda ikkita respublika o'zbekiston va turkmaniston va turkmaniston ikkalamiz ikkita respublikani birinchi bo'lib bular tashkil qildi qarang <laughs> hali demak ular hali qolgan respublikalarni taqdiri haqida ular bosh qotiryapti hali ularni ajratish ularni nima qilish qilmoqchi ular rossiyani tarkibida qoladimi yoki alohida qilamizmi degan masala ketadi u yerda ko'ryapsizmi yigima to'qizinchi ya'ni bir ming to'qqiz yuz yigirma o'qqinchi yilnin beshinchi dekabrida sik ya'ni bo markaziy ijro qo'mita sssrning markaziy ijro qo'mitasi qarori bilan tojikiston sovet sotsialistik respublikasi tashkil qilinadi uning tarkibiga tog'li badaxshon oblasti qo'shib beriladi keyin garim hisor qo'lob qo'rg'ontepa panjikent o'ratepa okruglari shuningdek o'zbekiston sssrdan xo'jand okrugi olib beriladi xo'jand okrugi o'zbekistonda edi uni tojikiston ssrga olib berishdi. Endi 'zi umuman bular ikkalov bitta bo'lgan o'zi bitta. o'zi bitta bo'ladi. o'zi bitta bitta qishloqda tojiklar yashsa ikkinchi qishloqda uni qanday qilib bo'lish mumkin Ha, endi bular mana hozir ham aytishadi buxoro samarqandda tojiklar ko'p uni qanday bo'lasam, baraka topgur bu ikki xalq Birga yashagan ko'lar ming yillardan beri so'g'dilardan bir-biriga yashaga ming yil u yaqinda kelmaganku bu xalqlar turkiylar ham bu yerga yaqinda kelmagan tojiklar ham bu yerga yaqinda kelmagan bu yerda uch ming besh ming yillik tarixga ega qanaqasiga bu xalqlarni ajratib sen anavi qila olasan mana millatchilarga meni fikrim hozir aytaman o'sha hozirgi millatchilik qilayotgan odamlarga ertaga urushni boshlaysanlar senlar u yoqda o'zing qochib mazza qilib hmm. o'tirasan rossiyadami boshqa joyda mana bu yerda xalq halk, seni xalqing jabr ko'radi seni tojiging o'ladi seni o'zbeging o'ladi bu yerda kirib tashlaydi bir birini ularga foyda bo'ladi sen sen xoyin sotqin marazlar pulni olib o'tirasan moskvada boshqa joyda bu yerda xalqlarni urushtirib qo'yib bu narsani juda chek qo'yish kerak mana shu narsalarga g'ayratj bu narsani juda ko'tarishimiz kerak bu masalani ixtiyor aka mana hozir bir muxlis yozibdilar endi hurmatli muxlislar bizda buni alohida bir manbadan ko'rmadik lekin bir muxlis yozyaptilar qarang o'zbek qozoq qirg'iz turkman tojik qoraqalpoq ham genetik dnk analizi bularni sakson yetti foiz bir xilligini ko'rsatibdi albatta albatta qarang sakson yetti foiz bir xilligini bu deyarli bular bir millat faqatgina mana tilida farq borku deylik forsiy deymiz tojiklarni biz o'zbeklar turkiy deymiz masalan turkiylarni o'zi ham keyin o'g'iz qipchoq qarluqqa bo'linadiku qarang lekin ular o'zi aslida deyapti mana shu markaziy osiyodagi xalqlar sakson yetti foizga bir xil ekan mana tojikistonga nimaga borganimizda samarqandga borganimizda bir forsiy eroniymi forsiy millatni qonunini tekshirtirib ko'ribdi deydi turk chiqdi de turk chiqyapti u o'zini tojik o'zini forsiy debi o'zini forsiy deb yurarekan men eroniy forsiyman qonuni tekshirtirsa turk chiqib turibdi ko'ryapsizmi bu yerda xudo biladi qaysidir turkni qonini tekshirsa umuman forsiy bochiqmen bizni ikkalamiz tekshirsak balki biz arab bo'lib chiqishimiz ham mumkin yoki xudo biladi <laughs> balki bironta yevropalik bo'lib <laughs> qolishimiz mumkin shuning <laughs> uchun millatchilik eng bir razil narsada insonni millatga qarab bo'lish bilmadim bu bir razillik albatta bunday <laughs> qilish kerak emas bu juda judayam yomon xalq va eng yomoni ixtiyor aka buni tashkil qilib qo'yadiganlar chetda bo'ladi chetda ular masxara qilib turadi masxara qilib turadi bitta ikkita mana shunaqangi keyin <laughs> mana hop deylik zamonaviy dunyoda agar misol <laughs> bo'lmaganda ham boshqa masalada mana butun yevropa ittifoqi birlashib katta kuchga aylandi qarang qani hozir <gari> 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 yevropaga kirib ko'rchi nima qilishar qilisharkan qarang yevropani <içi de> ichida chegaralar jismoniy <gari> chegaralar hattoki yo'q bo'lib ketdi <gari> shu darajada xalqlar shunchalik bir bag'ri keng bir to'g'ri endi ichida hozir o'ngchilar ajrab chiqyapti va hokazo bir nimalar bo'layotgandir lekin umuman birlashsa bo'lishini ko'rsatdi endi ular esa o'zi bir biz kabi bir bitta bo'lmagan o'zi yo'q masalan prussiya doim alohida gallar alohida bo'lgan ispanlar alohida deylik italyan lotinlar alohida bo'lgan yo ularda diniy qarama qarshiliklar ham kattaroqda bizda unaqa emas ku bizda hamma deyarli to'qson foiz sunniy musulmon tojiklar ham musulmon o'zimizni sunniy o'zbek ham qozoq ham qanaqasiga bular bir biri bilan juda g'alati g'alati a katolik protestant yute bizda de bittaku bittaku hamma e, urf odating bittaku aytadiku masalan o'sha do'ppi o'zbekni ham tojikni ham bir xil <laughs> bir xil oshi ham bir <laughs> xil <laughs> oshi ham bir xil hozir borsang mana qo'lobga borganmiz masalan ko'rganmizku bir xilku o'zimiz jonajon xalqku ikkalasi ovqati bir xil o'ylab qarasa bu nimani tanlashadi hayronman nimani sen anavi qilyapsan talashyapsan bu juda judayam yomon va bizga yarashmaydi ha bu bizga yarashmaydi bu fitnaga kirish kerak emas fitnani oldini olinglar baraka barakatopkorlar samarqandliklar buxoroliklar toshkentliklar hamma qozoq bovurlar bu fitnaga aralashmanglar bular biz bittamiz biz doimo mana shu narsani aytamiz biz birmiz dushmanga ham aytadiyu dushman o'sha to'g'ridan to'g'ri kirib keladi hamid juda ko'p takordi to'g'ridan to'g'ri kirmaydi deydi albatta u qayerlardadir shu millatchilik o'chog'ini shakllantiradi mina tashlaydi mina tashlaydi va shu orqali shunday ho'p demak e, keyin e, yigirma to'qqizinchi yil yigirma to'qqizinchi yili mana ikkita respublika tojikiston respublikasi ajralib chiqdi demak uchta bo'ldi uchta bo'ldi qozog'iston bilan qirg'iziston qachon paydo bo'ldi degan savol tug'iladi bular bir ming to'qqiz yuz o'ttiz oltinchi yilgacha qarang rossiya o'zidan bermadi bermadi o'ttiz oltinchi yilgacha bularni bermadi ko'ryapsizmi an yani shu qozoq juda ko'p qozoq boburlarimizni bekorga qatog'on qilmadi bular qozoqlardan qozoq Kazak ziyolilari kerak bo'lsa o'rta osiyoda eng kuchlisi edi o'sha payt mustafa cho'qayev qarang qanaqangi odamlar bor bu edi bularda qatog'on qilib yo'q qildi yem qildi bularni osha stalinizm nimalariga hmm. oddiy misol mana qirg'iziston sovet sotsialistik respublikasini birinchi rahbari abduqodir o'rozbekov o'ttiz yettinchi yilda maht qilindiku bu odam hammasini rahbarlari mahvf qilindi mana fayzulla xo'jayev fayzulla xo'jayev mahff qilindi akmal ikromov yo'q qilindi o'sha hatto tojikistonni rahbarlari ham birinchi rahbarlari masalan mirzo davud bagir o'g'li gusayinov ozarbayjon edi tojikistonni birinchi rahbari tojikiston birinchi rahbari ozarbayjon mirzo davud bagir o'g'li gusaynov qanchalik bag'ri keng bi qarang qanday bag'ri ekeng ko'ryapsizmi tojikistonni turkiy boshqaryapti ozarbayjon boshqa hech kim millatchilik qilmayaptiku sen tojikmassan demayaptiku lekin uni qatag'on qilishyapti stalinizm demak o'sha stalinni g'oyalariga to'g'ri kelmaydigan yoki qozog'istonni birinchi rahbari uzoqboy jildirbayevich kulumbetov o'ttiz yettinchi yil sakkizinchi iyunda hibsga olinadi va o'ttiz sakkizinchi yil yigirma birinchi marta otib tashlanadi qarang bular qanchalik qatag'onlar qilishyapti o'zbekistonni ilk rahbarlari fayzulla ubaydullayevich xo'jayev bu odam haqida juda ko'p gapirishimiz mumkin albatta bahsli shaxs hayratxo'ja nihoyatda baxsli albatta al. e, bir ming to'qqiz yuz o'n uchinchi yil bu odam bir ming sakkiz yuz to'qson oltinchi yil buxoroda judayam badavlat odamni o'g'li bo'lgan mana fayzulla xo'jayev <laughs> e, fayulla fayzulla e, ubaydulla xo'ja xo'jayevni e, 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 familiyasi bir ming to'qqiz yuz o'n uchinchi yilda qarang bu e, o'n yetti yoshli hali yani, yigitcha o'n yetti yosh e, yosh buxoroliklar jadidlarni e, partiyasiga asos solingan o'shalarni tarkibida bo'ladi o'n oltinchi yili e, bo'lsa bir e, nechi yosh bo'ladi yigirma yashar yigit yosh buxoroliklar partiyasi rahbariga aylanadi yigirma yashar bola buxoro jadidlarini rahbari bo'ladi bu odam endi pul ham bor da bularda badavlatida ham badavlat ham dunyoqarashi ham juda katta edi bu odamni e, buxoro sovet respublikasi rahbari bo'lgan undan keyin bir ming to'qqiz yuz yigirma to'rt o'ttiz yettinchi yillar e, ichida o'n uch yil davomida o'zbekiston ssr markaziy ijro qo'mitasi raisi ya'ni hukumat boshlig'i bo'lgan mm -hmm. fayzulla xo'jayev o'ttizinchi yillar o'zbekiston e, fuqaro e, nimasi bo'lgan hukumat boshlig'i bo'lgan juda murakkab va bahsli shaxs haqiqiy g'arbchi bu odam haqiqiy g'arbchi bu odam e, butunlay nima deydi yangicha e, ilg'or o'ylaydigan odam edi hatto mana shunaqangi nimalar bor buni bir keyin o'sha tarixchi xo'jayev fazulloh xo'jayev bilan shug'ullanadigan tarixchilarimiz bor jadidshunoslar bilan bir yaxshilab suhbat qilib ko'rsangiz bu narsalarga oydinlik kiritishsa kerak g'ayratxo'ja buning do'stlari do'stlaridan biri ya'ni ulug' adibimiz fitrat yangi konstitutsiya loyihasini buxoro amiri said olimonga olib kirgan ekan konstitutsion respublika ya'ni buxoro Uh, buxoroni konstitutsion uh, monarxiya respublika debman konstitutsion monarxiya parlamentar monarxiya qilish haqidagi loyihani olib kirgan hatto amir olimxon unga rozilik ham bergan degan gaplar bor ammo fayzulla xo'jayev o'sha loyihaga qarshi turgan bu yerda fayzulla xo'jayevni mana shu nimalari bor bekorga ba'zi birovlar ba'zi birovlar buni qoyillikda ham ayblashadi bilmadim yani endi buni chuqurroq o'rganish kerak men bir narsa deyolmayman chunki o'sha kolisov voqealarida ham qatnashgan bu odam ya'ni sovetlarni buxoroga boshlab kelgan ayniqsa fayzulla xo'jayev e, kolisov e, voqealari muvaffaqiyatsiz tugaydi undan keyin o'sha frunze boshchiligidagi bolsheviklarni buxoroni bombardimon qilib vayron qilinishi fayzulla xo'jayevni mana shu fikrlari meni hayratga soldi xo'ja Hayrat hayratlantirdi u sharq haqida nima deyapti qarang ya'ni biz sharq haqida g'ayratxo'ja sharq bu o'lik tana kabidir deyapti fazilla xo'jayev uni faqat yangi inqilobiy g'oya ya'ni inqilob tajribasi bilan tiriltirish mumkin deydi fazilla xo'jayev butunlay revolyutsiya bilan bu tanani tiriltirish mumkin sharqning barcha qadriyatlarini o'ldirib gapini qarang barcha qadriyatlarni o'ldirib g'arb tajribalarini ekish kerak ek. shundagina bu bu mamlakat taraqqiyotga erishadi deyapti o'rta osiyo haqida bu yerga faqat turk va rus inqiloblari misol bo'la oladi deydi fayzulla xo'jayev o'rta osiyo haqida baribir qarashlarida şey, o'sha nimalarni g'oyalari yotadi menimcha yosh turklarni e, e, kamolistlar debman e, o'sha şey, anvar e, anvar podhsho javdad poshsho boshqalar fazzulla xo'jayev juda murakkab shaxs lekin nima bo'lganda ham baribir e, g'ayratxo'ja bu odam baribir o'zbekistonga baribir ezgulik istagan bu odamlar yomonlik istamagan bu faqat boshqacha yo'llar bilan shu kamol erishaman deb o'ylagan davr shunday bo'lgan yani. hamma turli yo'llarni istagan istagan hamma kimdir g'arb ma Kim e Kim Kim yani mana hozir ham ayblashadida kimnidir qadimchilikda ayblaymiz kimnidir amerikaparast deymiz kimnidir o'risparast yana xitoy xitoyparast balki hammamizni niyatimiz balki mana shu mamlakatni taraqqiy qildirishdir albatta qaysi yo'llar bilan faqat yo'llarni yo'llar faqat xil oyapti kesishyapti tabiiyki qaysidir yo'llar noto'g'ri bo'lib chiqadi noto'g'ri bo'lib chiqadi albatta u yerda maqsad o'zi boshqa maqsad o'zbekistonni taraqqiy qildirish rivojlantirish fayzulla xo'jayevni ham albatta ezgu edi niyatlari juda ko'p jadidlarga yordam berdi bu kishi qancha odamlar non topolmay qiynalib o'sha bolsheviklar zulmida bo'lganda fayzulla xo'jayev shularga iloji boricha yordam qildi shu odamlarga ammo o'zi ham yem bo'lib ketdi stalinizm nimasida qatl qilinib ketdi akmal ikromovich ikromov bir ming to'qqiz yuz yigirma to'qqiz o'ttiz yettinchi yillarda o'sha o'zbekiston kommunistik partiyasi markaziy qo'mitasining birinchi kotibi bo'lgan aslida akram ikromov e, akmal ikromov bo'lgan ekan o'zbekiston rahbari bunday o'ylab qarasa chunki kommunistik Parti, e, par e, partiya lider umuman bitta partiyaviylikku shunday partiya rahbari bu davlat rahbari degani shunday fayzulla xo'jayev emas aslida akmal ikromov o'sha bunday o'ylab qaraganda o'zbekiston rahbari bo'lgan shunday shunday to yigirmanchi o'ttizinchi yillar ichida mana akmal ikromov o'zi toshkentlik afsuski bu odamni bu odam ham juda bahsli g'ayratxo'ja bu odamni ham biz yo maqtab yo yomonlay olmaymiz faqat bu bizni o'sha deylik bular siyosiy arboblar siyosiy arboblar biz davlat ajdodlarimiz davlat arboblari albatta biz ularni o'rganishimiz kerak man o'sha aytgan gapimiz demak yigirmanchi asrning boshi juda bir ixtilofli davr bo'lgan o'sha davrda barchaning qayg'usi barcha ziyolilarning ongli insonlarning qayg'usi qanday qilib vatanni rivojlantiramiz qanday qilib bundan keyin yashab qolamiz chunki boshqachasiga qiyin edi buni o'ylangan buni hattoki amir olimxon ham o'ylagan o'sha amir olimxon taxtga chiqqanida birinchi shu uh, deylik o'sha to'ylarni qisqartirish kabi hmm. undan boshlagan u ham ya'ni u ham o'ylagan buni hamma ongli insonlar o'ylagan lekin turli yo'llar tanlangan va albatta qaysidir yo'llar xato bo'lib chiqishi tabiiy chunki bir maqsadga olib boruvchi hamma yo'l ham to'g'ri bo'lishi qiyinda endi qaysi birlardir xato bo'lishi mumkin undan tashqari boyagi yo'nalishlar bilan sen uh, nima bo'laverasan bo'laverasanп albatta to'qnashavera bu bilan to'qnashasan bu bilan to'qnashasan va muvaffaqiyatlikka uchrayverasan akmal ikromov aslida o'sha toshkent toshkentlik e, namanganda o'qituvchilik qilgan bu kishi e, moskvada svertlov nomidagi kommunistik universitetni o'qigan <laughs> bolsheviklar safida e, afsuski bu odamlar mana hmm, sobir rahimov haqida ham bu ma'lumotlar bor ming afsuski bular milliy ozodlik harakati kuchlariga qarshi balsheviklar safida kurashgan fuqarolar urushi edi fuqarolar urushi o'sha bosmachilar deb ataydigan o'sha E, bosqinchilar bizni e, e, yani mana shunday bir ixtilofli davr davr ixtilofli davr toshkent obkomida kotib bo'lgan bu kishi o'sha o'zbekistonni bo'linishida ya'ni o'zbekistonni respublikani dastlabki davrlarida mana shu odamlar boshqarib shu odamlar farvator bo'lgan bunday o'ylab qaraganda yejov boshchiligidagi nkвd troykasi qatag'onlarida afsuski bu odam ham qatnashgan e, ming afsuski o'sha qatag'onlarda bo'lgan mana usmon yusupovni gapirishadi u kishi ham qatag'onlar tepasida bo'lgan ming afsuski bu narsalarni aytib o'tmasak bo'lmaydi bu tarix xullas ejov boshchiligidagi nkvd troykasi qatag'onlarida juda faol qatnashgan yo'q menda yo'q yoq bir ming to'qqiz yuz o'ttiz to'rtinchi yil stalinga qizil kartochka ko'rsatilgan sez esingizda bo'lsa o'n yettinchi sez ana shu sez aytadiki o'ttiz to'rtinchi yildan keyin boshqacha bo'lishi mumkin edi o'zi deydiku ana shu sezda akmal ikromov ham bor edi o'sha sezda chunki bu kuybishevni gruppasida edi tavvurqiling kuybishevni gruppasida edi ya'ni kirovlar bilan bitta nimada edi qaysi birinidir qizini Hmm. Şunda, şunda. Bunu, e, bu. shunday shunday buni bu kishini xotini buni ikkinchi xotini yahudiy bo'lgan yevgeniya lvovna Zelkina. bu mashhur vrach Lev Zaharov Zelkinning kuyovi bo'lgan <laughs> afsuski akmal Ikramov ham 37 yil 20 sentabr 37 yil 20 sentyabrda hibsga olingan va 38 yil 5 martda Trotskiychi e, xalqaro josuslikda antisovet siyosatda ayblanib akmal ikramov ham otib ha. tashlangan ikromovning xotini boyagi yahudiy ayol yevgeniya lvovna zelkina ham mm. otib tashlangan xotini ham bu kishini o'g'li akmal ikromovni o'g'li ke keyinchalik sovet adabiyoti vakili bo'lgan komil akmalovich ikramov ana shu moskvadagi bobosi va ba, buvisi yahudiy vrach lev zaх qo'lida moskvada mm. tarbiya topadi yani ota ona ketgan an qarang o'n olti yoshida hatto komil ham hibsga olingan ekan qirq uchinchi yil o'n olti yoshli bolani ham hibsga olasanmi undan urushga jo'natibybor Masa... o'sha akmal ikromovni o'g'li bo'lgani uchun qirq uchinchi yil hibsga olinyapti tasavvur qiling gumanizmdan mosvo davlatda mosuvo davlat bu bolalarni ham otishganku kerak bo'lsa qani ayol kishini ham otib tashlaganda ayolni ham otgan otasini ham otgan onasini ham o'zini ham hibsga olishyapti otangni otasini otding onasini otding u go'dakni tinch qo'ysangchi yo'q uni ham hibsga olishyapti keyinchalik bir necha yil qamoqda o'tirib kelgandan keyin bu kishi yana qarang qancha qatag'onlar ne ne zulmlar ko'radida oxiri germaniyaga ketib o'sha kolinda vafot etgan ekan akmal okay. o'g'illari ko'linda yo'ldosh axun kelamiz yo'ldosh ahunbabayevich ahunbabayev bir ming to'qqiz yuz sakson beshinchi yil tug'ilgan e, marg'ilonlik qo'shchi batrak bo'lgan yani endi mana yo'ldosh ahun bobayev bu sovet o'zbekistonini tashkil bo'lishida ham juda katta rol o'ynagan odamlardan bittasi mana shu kishi aynan yo'ldosh boboyev o'zbekistonni e, hozirgi siyosiy xaritasini paydo bo'lishda işte, bu odamni e, takliflari bu odamdan to'g'ri yani, endi bu odam bilan hisoblashmasdi lekin nomiga bo'lsa ham bu odamni oqsoqol deb oqsoqol deb xuddi buni ham o'sha kalinin singari bir qo'g'irchoq sifatida saqlashga harakat qilganlar e, marg'ilon va o'zgenda batrak bo'lib ishlagan ya'ni dehqon dehqon paxta sanoatida ishlagan boshqa lekin bu odamni ham baribir nimasi bor milliy ozodlik harakatlari bir ming to'qqiz yuz o'n oltinchi yil xalq qo'zg'olonida ishtirok etgan o'n oltinchi yil o'sha haligi qarshi qarang bu ham rossiya imperiyasiga qarshi kurashgan chor oxrankasi tomonidan hibsga olinib marg'ilon turmasida o'tirgan o'sha o'sha yerda mana e, yo'lchi bor ediku haligi qutluqqon mm -hmm. prototipi men shu yo'lda ahin mobayevni ko'raman shu yo'lchini mm -hmm. prototipini mm -hmm. o'sha katta bir madrasalarda o'qimagan unaqa katta bir ziyoli odam emas lekin qamoqda bolsheviklarga qo'shilyapti hali rus masteravoylari buni tarbiyalab keyinchalik o'sha ko'tar ko'tar qilishib sovet rahbarlari qatoriga olib kirishadi juda ko'p ishlarni bajargan bu kishi juda ko'p baribir xalq bu odamni yaxshi ko'rgan mayli kim nima desa desin bu odam o'sha nimalarga qarshi ham kurashgan e, milliy ozodlik harakati madaminbek ixtilofli e, e, davr ixtilofli davr yo'ldosh shahin boboyev tarafida bo'lgan hmm. akmal ikromov ham fazulla xo'jayev ham bu sir emas hech kimga bu tarix bu hmm. uh, stalin bu odamni juda yaxshi ko'rgan juda eng ko'p gaplashgan stalin bilan mana shu kishi bo'ladi o'zbekistonda hatto hmm. fazulla xo'jayev ham stalin bilan u darajada ko'p gaplashmagan aynan yo'ldosh ahun boboyev hmm. stalin bilan eng ko'p gaplashgan stalin bu odamni yaxshi ko'rgan hatto inson sifatida bu odamni hurmat qilgan hatto qirq uchinchi yil bu odam vafot etganda yo'ldosh sahun boboyev vafot etganda stalin juda afsuslangan ekan hatto qirq beshinchi yil keyinchalik çaylık aytishlaricha g'ayratxo'ja germaniyani kapitulyatsiyasi paytida agar ahun boboyev tirik bo'lganda men uni jo'nataredim degan ekan anaqa delegatsiya delegatsiyas jukovni emas aynan ahun boboyev qabul qilardi germaniyani kapitulyatsiyasini hmm. demak baribir obro'si katta bo'lganda sovet partiyasini orasidan o'rta osiyo va kavkazda tabiiyki e, bilasiz e, bolsheviklar nimadan foydalandi g'ayratxo'ja bizdagi klan urug'chilikdan foydalandi hmm. klanoviy sistema bor siyosat masalan bizda va o'rta osiyo o'rta osiyo va kavkazda mana shu qabila urug'chilik ya'ni klanlar raqobati har doim bo'lgan moskva tabiiyki bunday hududlarni boshqarishda o'z manfaatlari yo'lida boyagi urug'chilikdan mahalliychilikdan albatta juda ko'p marta foydalangan o'zbekistonda tabiiyki klanlar bo'lgan hozir ham bor buni yashirish kerak emas to'g'ri endi da oldingi darajada emas chunki chatishib ketdi klanlar bir biri bilan quda anda bo'lib boshqa bo'ldi ammo sovet davrida farg'ona toshkent samarqand xorazm e, surxondaryo qashqadaryo kabi klanlar bo'lgan eng qudratlisi tabiiyki g'ayratxo'ja farg'ona klani hmm. buni hamma biladi chunki aholi eng ko'p farg'onada e, masalan sovetlar e, dastlab farg'ona klaniga ko'proq e'tibor berganlar ya'ni bularni ko'pchilik ya'ni katta qudratga ega masalan yo'ldoshohim babayev usmon yusupov amin ermatovich niyazov inomjon buzrukovich usmonxo'jayevlar farg'ona klanlarining namoyandalari edi endi toshkent klanlari bor edi masalan yodgora nasriddinova akmal ikromov nuriddin akramovich muhiddinov sobir kamolov abdujabbar abdurahmonov mansur mirzo ahmedov kabi orif alimov kabi juda ko'p toshkent klani a'zolari ham bo'lgan endi rafiq nishonov bilan sulton sigizbayev abdurazoq mavlonovlarni ham toshkent klani sanasalarda aslida ular yo'q toshkent emas bular toshkentga kelib qolgan odamlar kreml doimo klanlar bilan lokirovka qilib turgan ataylab ataylab bir farg'ona klanini ko'tarib ko'rgan bir uh, boshqa klanlarni qani bir toshkent klaniga topshirib ko'rgan va ularni kuch qudratini pasaytirish uchun doimo bittasini ko'targanda bittasini pasaytirib turgan dastlab farg'onani ko'taradi keyin toshkentni ko'taradi masalan o'ttizinchi qirqinchi yillar farg'ona klani tepada bo'lgan bo'lsa ellik oltmishinchi yillar toshkent klani chiqdi tepaga bu yerda yodgora nasriddinova niyozov muhiddinov sobir kamolovich kamalovlar o'zbekiston respublikasi rahbariyatiga keldi oxiri moskva tushundiki bu ikkita qudratli klan bo'lmas ekan bular milliy ozodlik harakatiga ko'proq tortar ekan <laughs> ayniqsa toshkent klaniga ishonib bo'lmaydi ekan degan fikrga keldi chunki muhiddinov ham sobir kamalovich ham E, moskvaga qarshi deyarli erkin pozitsiyasini bildirdi tahir muhiddinovni u yerdan ketkizib ham yuborish oxiri bu qanday tepaga chiqqandi haligi brejnev ham bekorga haligi g'azabga uchramaganda esingizda bo'lsa yuragi tutib qoladi-ku. o'sha yerda muhiddinov bilan ikkalasi ko'z urishtirib, bir biriga kulib qo'ygani uchun uchunh sovet rahbariyatidan bittasi o'sha qattiq so'kkan ekan ikkalasi ham masalan e, mana shu ikkita klanni ko'tarib ko'rishdi e, bular e, moskvaga yoqmadi chunki bular ikkalasi ham milliy ozodlik nimasiga qarab torta boshladi ya'ni o'zbek kadrlarini tepaga olib kelish o'zbek e, kadrlarini ziyoli qatlamini kuchaytirish e, musulmon dinini e, ko'proq targ'ib qilish va ko'tarish o'sha e, davrda qanday ahvolga tushib qolganda moskva tushundiki e to'xta dedi farg'ona klani ham toshkent klani ham bo'lmas ekan demak biz boshqa o'rtadagi klanni ushlashimiz kerak va samarqand klanini ko'tarishga harakat qilishdi mana keyinchalik o'tgan prezidentlarimiz hozirgisi bular samarqand o'sha vakillari bularni to'qnashtirishni qarangda bir unisini bir unisini bir bunisini bir unisini bir bunisini to'qnashtirish lekin mana shu joyda biz bunga imkon bermasligimiz kerak bermasligimiz kerak endi u vaqtda ozgina biz ham demak shunga imkon berib qo'yganmizda shu albatta ular shularni klanlar deb hisoblab ularni rakirovka qilib ularni bir biriga dushman qilishiga biz demak qandaydir yo'l qo'yganmiz ularni qo'lida qo'g'irhoq bo'lishi kerak emas albatta ya'ni bunday emas biz mana o'zbekistonlikmiz tamom aytadiku qora suvdan buyogal qoraqalpoqni burchag haligi nuqtasigacha halig eng g'arbiy nuqtamizgacha biz hammamiz biz masalan har qanday taraqqiy qilgan davlatda eng katta intellekt egasi davlat tepasiga chiqishi kerak albatta eng loyiq en loyiq odam eng loyiq odam albatta u farqi yo'q qayerdan Kayır bo'ladi qayer nukusdan bo'ladimi namangandan bo'ladimi umuman farqi yo'q toshkentdanmi gulistondanmi nima farqi bor jizzaxdanmi eng o'sha millatni guli albatta millatni guli tepaga chiqishi kerak albatta bu klan nima degan gap mana qarang shunaqa fitnalar bo'lgan ekan g'ayratxo'ja bittasini aytib beray <laughs> e, kommunistlar o'sha qanchalik sssrdagi hayotni ko'klarga ko'tarib maqtamasin kommunistparastlar unda hamma narsa ideal bo'lmaganini eslatib boramiz eslatib borish uchun joiz topdim masalan ularning sevimli iboralaridan biri nimamish sssrda millatchilik bo'lmagan hech qanday millatparvar e, millatlararo nizolar bo'lmagan deyishni yaxshi ko'radilar biz esa ularning bu fikrlarini juda yam to'g'ri bo'lmaganligini eslatib qo'yishdi hmm. qo'yamiz masalan millatchilik albatta ssrda ham bo'lgan to'g'ri balki hozirgiday bo'lmagandir lekin u bor edi katta yoshdagi mana akalarimiz bobolarimiz yaxshi eslasa kerak armiyadagi mahalliychilik eslaysizmi zемлячestva ayritxo'ja bu menimcha bizda haligacha ham bo'lsa kerak millatchilikni yaxshi eslasalar kerak undan tashqari ko'plab millatlararo nizolar ham ozmi ko'pmi baribir bo'lib turgan bizda ham bo'lgan bir ming to'qqiz yuz oltmish oltinchi yil toshkentda zilzila bo'ladi toshkentga yordam berish uchun sssrning turli burchaklaridan turli xil millat vakillari qurilish va shaharni qayta tiklash ishlariga yordamga keladilar ularning orasida ajoyib insonlar ziyolilar yaxshi mutaxassislar ko'p edi buni tan olish kerak ular bag'ri keng xalqimiz bilan totuv bo'lib apoq chapoq bo'lib ketdilar hozir ham bor shunday ajoyib rus ziyolilari bor o'zbekistonda hurmat qilamiz shunaqa o'qituvchilar bor ruslarning orasida shunday e, ajoyib ularni hurmat qilib ko'tar ko'tar qilsak arziydi ammo ular bilan birga turli xil jinoiy elementlar oson pul topishni mo'ljallab ham toshkentga e kelavergan masalan tekin tomoqlar ishyoqmaslar armiyasi o'zbekistonga yopirilib keladi toshkent markazini eng zo'r joylarini egallab olmagani yetmaganday bu jinoiy elementlar endi mahalliy aholining yoshlariga ham zo'ravonlik qila boshlaydilar toshkentda o'ylab ko'ring kelib oladida mana bu yerga o'sha jinoiy elementlari turli xil davlatlardan kelgan o'sha respublikalardan kelgan bu jinoiy elementlar mahalliy aholining yoshlariga ham zo'ravonlik qiladilar toshkentda millatlararo ahvol jiddiylasha boshlaydi oltmishinchi yillarda bu oltmishinchi yillarda bo'lyapti ana shu taranglikda ba'zi bir partiya bo'slari hayratxo'ja tepadagi o'sha bolsheviklarni e, nimasini olgan hadisini olgan odamlar biz maqtaydigan rahbariyat ana shu taranglikda o'sha partiya bo'stlari o'zlarining hokimiyat uchun bo'lgan kurashlari yo'lida foydalanib qolishga xalqning nimasidan foydalangan xalqning g'azabidan bunchalik ham yaramas bo'ladimi odamlar qarang oltmish to'qqizinchi yil to'rtinchi aprel kuni futbol bo'yicha ssr oliy ligasi birinchi tur uchrashuvida toshkentning paxtakor klubi minskning dinamo klubini qabul qiladi toshkentda oltmish to'qqizinchi yili bo'lyapti to'rtinchi aprel kuni o'yinni tomosha qilish uchun ellik olti ming tomoshabin stadionga tashrif buyuradi paxtakorga o'yin payti toshkentga yaqin ko'chib yaqinda ko'chib kelgan rusiy zabon tomoshabinlar ochiqchasiga raqib jamoasi dinamoga muxlislik qila boshlaydilar ochiqchasiga ata, ataylab ata minglab dinamo minsk deb qichqirib qichqiribyoti o'zi deyarli toshkentlik deng o'zi toshkentga yaqinda kelib olgan zo'ravonlar aksiga olib paxtakor bu o'yinda yutqizib qo'ydi haligi ergash kariev esingizda o'zi bekorga chiqmagan bekorga chiqmagan o'shala o'sha voqealardan ta'sirlanib yozilgan ana shundan keyin hammasi boshlanadi g'azab otiga mingan o'zbek yoshlari rusiy zabon odamlarni tutib olib kaltaklay boshlaydilar ur o'risni degan shiorlar yangray boshlaydi millatchilik boshlanadi mahalliy yoshlar navoiy ko'chasini yopib qo'yadilar bir qancha rusiy zabon ayollar bilan birga yevropacha kiyingan mahalliy qizlarni ham e, tutib olib xo'rlaydilar militsiya bo'linmalari bu janjallarni zo'rg'a tinchita boshlaydi zo'rg'a qarang bunaqa voqealar avj oladi bunday janjallar sakkizinchi aprel kuni paxtakor spartak moskva o'n ikkinchi aprel paxtakor torpedo moskva o'yinlaridan keyin ham yuz beradi o'zi to'xtatib tursa bo'ladi to'xtatmayapti ko'ryapsizmi bu yerda ataylab to'xtatmayapti bu yerda tepada siyosiy kurash ketyapti toshkentlik rusiy zabonlar moskvaga pravda gazetasiga respublika rahbariyati ustidan shikoyatlar yozadilar gap ko'ryapsizmi kim kimni bu yerda ayblash ketyapti bu uyushtirilyapti rashidovga rashidov ha mana bilib o'tiribsiz buni moskvadan sssr bosh prokuraturasidan bu voqealarni taftish qilish uchun toshkentga maxsus guruh keladi boshlig'i boshlig'i endi yani o'sha moskvadan jo'natilgan <laughs> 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 bu gidlyanlar emas yo' gidlanlar emas bularni andropovlar jo'natmaganmi andropovda kgb boshlig'i o'sha paytda moskvadan bosh prokuratura keladi bu yerga toshkentni maxsus guruh bosadi mingga yaqin o'zbek yigitlari qamoqqa olinadilar <laughs> menga xabarimiz yo'q ekan buna bu, ko'ryapsizmi hligi o'zbek kishidan oldin e, bu o'n yil oldin bu futbol ishi ham bo'lgan ekan bo'lishi ham bo'lgan qarang ko'ryapsizmi qanaqasiga ezgan ichki ishlar xodimlarining mahalliy aholiga xayrixoh bo'lgan xodimlari ishdan olina boshlaydi o'zimizni mahallani yigitlari o'zbek militsionerlarimiz ishdan birin ketin olina boshlaydi ularning o'rniga rusiyzabon kadrlar qo'yila boshlanadi ko'ryapsiz <gör> nimalar bo'lyapti bu voqealar shu yilning noyabr oyida ham takrorlanadi 1969 -19 yildagi praga bahori pragada chex hmm. chexoslovakiyadagi qonli voqealar butun sotsialistik mamlakatlar lageriga o'z ta'sirini o'tkazmay qolmaganda albatta lekin o'zbekistondagi bu xunuk voqealarning praga bahoriga mutlaqo daxli yo'q hmm. bo'lib chiqdi bu voqealarda respublika rahbari Sharaf rashidovich rashidovga qarshi uyushtirilgan parda orti o'yini fitna yotgan tekshiruvlar shuni aniqlaydiki hammasini orqasida o'zbekiston kommunistik partiyasining rahbarlaridan biri yodgora nasriddinova stalinning kadri va boshqalar turgan ekan uni ularning maqsadi rashidovni moskvaga yomon ko'rsatib uni ag'darish va o'rniga o'zlari o'tirish bo'lgan yoki o'z tarafdorlarini o'tqazish bo'lgan xullas bolsheviklar o'sha lenin va stalindan meros qolgan iflos siyosiy o'yinlarda zahmatkash sodda xalqni o'yinchoq qilib o'sha SSR ning eng farovon davrlarida ham bunga yo'l qo qo'ymaganligini ko'rish mumkin ko'rdingizmi bir birini urushtirib qo'yapti. chunki boyagi rahbariyat o'shalarni nimasini olganda o'shalarni ta'limini olgan bu odamlar bular fitna yo'lida o'zini xalqini ham ayamasligi ko'rinib turgan ekan ko'ryapsizmi keyingi voqealarda ham mana shunday bo'ldi farg'ona voqealari bo'ldi sakson to'qqizinchi yili parkent voqealari bu yerda tepada siyosiy elitani o'zi turibdi ixtiyor aka boya bir narsa qolib ketdi vaqtimiz hozir yakunlanibdi lekin aytmasak bo'lmaydi demak bizda o'sha hududiy bo'linishda qozog'iston va qirg'izistonni hali aytmadik demak ular o'ttiz oltinchi yil shundaymi o'ttiz oltinchi yil bir ming to'qqiz yuz o'ttiz oltinchi yil shu joyiga biz urg'u bermadik ixtiyori aka uh -huh. ya'ni biz tojikistonni alohida respublika qilib e ajratilganini aytdik yigirma to'qqizinchi yil endi uchta bo'ldi markaziy osiyoda shunda uchta bo'ldi va bir ming to'qqiz yuz o'ttiz oltinchi yili qozog'iston va qirg'iziston alohida respublikalarga e ajratildi qozog'iston ssr hmm. va qirg'iziston ssr bular uh, uh, markazi orenburg edi dastlab tushunmadim qozog'iston assr bor ediu bo qirg'iziston assr markazi orenburg shahri bo'lgan bugun rossiyani tarkibida hmm. keyin o'sha bular alohida respublika bo'lib ajralgandan keyin orenburgni oldida bular rossiyaga berib yubordi bo'lmasa orenburg ham qozog'iston hududi bo'lishi kerak edi u ham o'zimizniki egan shunday shunday poytaxt qizilo'rdaga ko'chiriladi undan keyin olmataga ko'chiriladi shunaqa menimcha tugatamizmi yo'q menimcha yakunlashimiz kerak chunki keyingi ko'rsatuv ham bor qoraqalpog'istonchi deb e, so'rashibdi yo'q qoraqalpog'iston e, keyinchalik o'zbekiston tarkibiga olib berildi qozog'istondan qozog'istondan olib di endi xullas hammamiz bir hurmatli muxlislar endi sovetlarga e, u sovetlarni siyosati shunday ediki bular kerak bo'lsa zi davom etganda boru hozir ham shunday olib ber hozir ham xohlasa uni bu yoqqa qo'shib yuborardi xohlasa uni olib beriborardi man xo'janni tojikistonga berib yuboryapti qoraqalpog'istonni qozog'istonni o'zbekistonga beryapti orenburgni olib qo'yaptinbugni o'zlari olib qo'yyapti lakirovka qilaveradi xohlaganicha nima o'ylaysizlar hozir sssr saqlanib qolganda hozir qilmasmidi kerak bo'lsa hozir hmm. ham fitna qilishi mumkin edi hozir ham ham masalan farg'onani olib u yoqqa yo bu yoqqa berib yuboradi yoki bizga bitta joyni olib qo'shib yuboradi bu o'sha saksoninchi yillarni oxirida o'sha farg'ona vodiysida fitnalarni hmm. yani, chiqardi o'sha msitin turklari bilan shunday mana eng qizig'i g'ayratxo'ja nima uchun aynan ikkita turkni yani. urushtiryapti nima uchun uchunan boshqa millat qurib qolganmidi urushtiraman desa ataylab tiqilyotbtiku ruslar bor ukrainlar bor armanlar bor nega o'shalarni urushtirmayaptida biz bilan ikkita turkni boshini bir biriga urushtiryapti kallas o'sha to'qsoninchi yillardagi o'sh voqea ko'ryapsizmi ataylab o'zinikidan o'zinikini urushtiryapti chunki begona bu yerdan ketib qolishini biladida agar armanga teginsa ular hammasi qochib chiqib ketadi bo'ldi bo'ldi boya bu yer tinch edi qaytanga birlashib ketishi ham mumkin bu fitnani oqibati eiklarni urushtiryapti shuning uchun mana shu yerliklarni urushtiradi yor aka sizga kattakon rahmat endi hurmatli muxlislar hurmatli yurtdoshlar agar mana shu mavzu yuzasidan qandaydir savollar bo'lsa nurbekka yuborib qo'yasizlar yana alohida ko'rsatuvlar ham qilishimiz mumkin chunki mana hozir do'stimiz hamid sodiq ham ushbu ko'satuvni ko'rib demak bu masalaning hali bir falsafiy siyosiy tomonlari ham bor ekan ixtiyor aka bularni alohida ko'rsatuvga olib chiqamiz hozir hamid ko'rib o'tirib aytadilarki bu vladimir putin leninni merosko'r ekanku deb bir ajoyib mana shunday gaplar ixtiyor aka sizga kattakon rahmat xayr